Kelajakda tadbirkorlar baribir shunga уже keladi degan bir signal bo'lgan menga. Qaror qabul qilishimga ham sabab bo'lgan o'sha 7 noyabrda kelgan Brian Tracy. O'shandan keyin men aytganmanki, bu tadbirkorlarni o'qitish sistemalari rivojlanadi, baribir keladi bizga ham tadbirkorlar o'qiydi. Qaror qabul qilingan korxona ochishga shu paytda. Qanaqa eng to'p qaysi korxonalarni anaqa qilgansiz? Borib o'sha tizimlashtirib ko'tarib bergansiz? 7000 dan ziyod tadbirkorlar turli xil programmalarimizda, turli xil dasturlarimizda qatnashgan. O'sha paytda rus tilida bo'ladigan ayrim trenerlar treninglar bo'lardi, lekin unaqangi masshtabli treninglar bo'lmasdi. Ha. Qandaydir bir muammo bor, unga yechim yo'q. To'xta deydi, mana shuni biznesga aylantiraylik deydi, uni biznesga aylantiradi. Birinchi boshlaganingizda klient yig'ish qiyin bo'lmaganmi? Tadbirkorlarni yig'ish. Ayrim mutaxassislarda men shu narsani ko'raman, juda qiyin terminlarni ishlatadi, juda ko'p professional so'zlarni ishlatadi. Yangi xodim kelganda, call operatori kelganda, men unga bir oyda adaptatsiya bo'lib ketish uchun nima qilishim kerak? Inson o'zini xatosini tan olsa, unga nimadir o'rgatsa bo'ladi. Tan olmasa, unga hech narsa o'rgatib bo'lmaydi. O'qigandan keyin necha foiz shu olgan instrumentlarni ishlatadi? Nima sohada bo'lgansiz? O'zi men harbiy fakultetni bitirganman. Harbiy bo'laman deganman. Harbiy bo'laman deganman. Ma'lum bir sabablarga ko'ra o'qib yurgan paytimda o'sha fikrimdan qaytganman. Keyin kollejda ishlaganman. Kollejda ishlaganman 4 yilcha odamlar bilan, studentlar bilan, o'quvchilar bilan. Undan keyin dizaynerskiy studiyada ishlaganman. Arxitektura dizaynerskiy studiyada ustozim как do'stim, uni qo'lida ishlaganman 4 yil, как shogird sifatida. Ya'ni harbiy fakultet, kollej, dizaynerskiy studiya. Undan keyin konsalting. Orada yana mayda-chuyda narsalar bo'lgan. Bir-biriga aloqasi yo'qday tuyuladi, lekin qanaqadir aloqasi bo'lar ekanda. Harbiy fakultet qandaydir bir disiplinalar, qanaqadir narsalarni o'rgatdi. Kollejda odamlar bilan muloqot qilishni o'rgandim. Dizaynerskiy studiyada korxonani ichkarisidan kichik korxona qanaqa o'zi rivojlanadi, nima xatolar qiladi, продажada, proyekt menejmentida, xodimlar bilan ishlashda, boshqaruvda, misol deylik, ichkaridan ko'rishga sabab bo'lgan. O'zingiz studiyangiz bo'lganda? Yo'q, bu o'rtog'imning ishxonasi bo'lgan. O'rtog'imning ishxonasida ishlab o'rganganman shu narsani. Dizayner ekansizda, albatta. Dizayner. O'rtog'im deydiki, harbiy dizaynersan deydi. Nega harbiy? Qanaqa bo'ladi u harbiy? Ya'ni harbiy fakultetni bitirganman-ku. Harbiy bo'laman deganman-ku. Keyin kollej, keyin dizayn. Hammasini qo'shsangiz agar harbiy dizayner bo'ladi. Shunaqa deydi o'rtog'im. Harbiy dizayner, trener. Anaqalar bilan ishlagansiz, Bezot akalar bilan, BTSlar bilan. BTSlar bilan ishlaganmiz. Biz o'sha Shahriyor bilan gaplashayotgandik. 2021-yilimi bir borganimizda aytishgan, Shuhrat akami aytgan, Ibrohim aka 6 oymi, 8 oymi? Bir yilcha gejda ishladi adashmasam. Ha, bir yilchami даже? 6 oymidi? 9 oy manimcha, 9 oy ishlaganmiz. U qog'ozda hammasini yozib, chizib, instruksiya qilib topshirib ketasiz, to'g'rimi yo'qda? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Unaqa oldin qilishgan. Unaqa narsa ishlamaydi. Ya'ni ISO sertifikatini beradiganlar bo'ladi-yu. U yerda ham standartda-yu ma'lum bir. Kelishgan, hamma narsani propisat qilishgan, hamma narsa yozilgan, bu qanaqa bo'ladi, bu qanaqa bo'ladi. Bu hamma dokumentlar chetda turadi-da, ishlamaydi u. Ya'ni bu yerda o'sha ularni qo'li bilan qilish kerak degan tarafdoriman. Ularni vovlikat qilish kerak. Jarayonda nima, har birta jarayon qanaqa tuzilayotganini o'zi guvoh bo'lish kerak. Nima nima uchun javob berishini bilish kerak. Bu xuddi Qur'onni nozil bo'lishi 23 yil davom etganda, har bittasi nozil bo'lgandan keyin yashalgan o'sha bilan. Siz o'shani ishlatib, ko'rsatib, tepasida turib, keyin chiqib ketishingiz kerak. Shunaqa, ya'ni ha, shu jarayonda, ya'ni qancha muddat ishlaymiz, qaysidir bir instrumentni joriy qilamiz, komandasi bilan ishlaymiz, o'rgatamiz. Keyin bular borishadi, o'sha narsani o'sha boshlashadi qo'llashga. O'rtada yana nimadirlar bo'ladi, o'xshaydi, o'xshamaydi, qilishadi, qilishmaydi, dangasalik qiladi, boshqa bo'ladi, cho'zadi. Sekin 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 qo'llab qo'llab ketaveradi. Bizda ham anaqa bormi shunaqa protsesslarni standartizatsiyasi bo'yicha ISO sertifikat Bor, O'zbekistonda bor bunaqa nimalar, tashkilotlar. Kim? Bizda bir o'qigan bir nimalar bor edi, kontaktlar bor bo'lishi kerak. Kimlarga kerak bo'ladi u? Uni olish, bunaqa sertifikatlarni olish? Endi bo'ladi. Eksport qilaman desangiz, ma'lum bir dokumentatsiyalar so'rashadi. Bu sertifikating bormi? Bu sertifikating bormi degan narsani so'rashadi. O'zbekiston bozorida sertifikatingga ham, stadioningga ham deydigan narsa. Bizda to'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, anaqa uramiz. Assalomu alaykum. Yana efirda Raqamizatsiya podkastimiz. Bugungi bizani mehmonimiz uzoq kutilgan trening bozorida eng qadimiy oldingi trenerlardan bo'lgan Ibrohim aka Gulyamov bo'ladilar. Ibrohim aka, xush kelibsiz. Vaqtingizni ajratib, Assalomu alaykum. Bizga mehmon bo'lganingizga kattakon rahmat. Bugun biza asosan trening bozori va biznesni tizimlashtirish va o'sishdagi instrumentlar va tadbirkorlarga kerak bo'layotgan yechimlar va ulardagi asosiy muammolar haqida gaplashib o'tamiz va Ibrohim akaning fikrlarini bo'yicha bilamiz. Va Ibrohim aka, hammasidan oldin o'zingizni как yo'nalishingizda ozgina kirish qilib olsak deyotgandim. Mana trening bozorida baribir nishalar borda, har xil. Mana hozir ayniqsa konkurensiya rivojlanyapti, ayniqsa hozir hayp bo'lib ketdi. Ko'p kurslar, treninglar ko'paydi. Sizni bilamiz, mana hozir gaplashdik, 2016-yildan boshlaganmiz deb aytdingiz. 15-yil. 2015-yil даже. O'sha paytda unaqa kurs o'tadigan trenerlar unaqa katta bo'lmagan. Mana hozir ko'raman, Azizjon aka gap bor, marketing yo'nalishi bo'yicha yoki o'sha Alisher Gisayev strategiya boshqa yo'nalishlar bo'yicha yana ko'plab anaqalar bor. Hammaning o'zini qanaqadir nishasi borda. Siz o'zingizni qaysi nishadaman, yo'nalishda kurs beraman deb o'zi pozitsionировать qilgansiz? Avvalambor taklif uchun rahmat. O'ylayman bugungi suhbatimiz ko'pchilik tadbirkorlarga foydali bo'ladi. Savolingizga keladigan bo'lsam, bizni asosiy yo'nalishimiz bu kichik va o'rta biznes egalarini, korxonalarini tizimlashtirishga, operatsion jarayonlarni tartiblashtirib, rivojlanishga vaqt ajratishga yordam beradi. Hozirga qadar mana 9-10 yil уже ketayotgan bo'lsa, 7000 dan ziyod tadbirkorlar turli xil programmalarimizda, turli xil dasturlarimizda qatnashgan. 7000 plus. 7000 dan oshiq ham, o'sha 8000 ga yaqin boryapti. Zo'r, zo'r. Demak, asosiy auditoriya kichik o'rta biznes. Kichik o'rta biznes, ya'ni bu har xil sohalar. Bu do'konchilar ham bor. Bu ishlab chiqarishlar ham bor. Bu xizmat ko'rsatish ham bor. Respublikani Nukusdan tortib Andijongacha, bu tarafda Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, ayrim payt Rossiyadan, Amerikadan ham kelishadi. O'zbeklarimiz asosan. Asosan o'zbeklar. O'zbek auditoriyaga mo'ljallangan. Korxonamizning oliy maqsadi bor. Oliy maqsadi tadbirkorlarni rivojlantirish orqali ularning qo'li bilan xalqni yashash turmush tarzini yaxshilab, yangi bosqichga olib chiqish. Missiya. Missiyamiz shu. Sohaga hamma har xil sabab bilan kiradida. Masalan, bir xilli просто так tanish bilish qarindoshi bo'layotganiga qaysidir sohaga kirib qoladi yoki o'zi qiziqib mana shu yo'nalish bo'yicha ketaman deydi, yoshlikdan orzu qilib o'sha sohaga kirgan bo'ladi. Sizda bu sohada qanaqadir talab ko'rganmisiz? O'sha paytda, ya'ni siz talabni borligini boshqani sezganmisiz yoki qanaqadir boshqa sababdan bu sohaga kirib qolganmisiz? O'sha haqida ozgina kirishingiz sababini aytib bersangiz. O'zi haqiqatan ham har xil odamlar har xil kiradi biron bir sohaga. Masalan, ayrim odamlar bor, universitetda o'qiydida, universitetda falon bir yo'nalish, masalan, arxitektura yo'nalishi bo'yicha o'qiyapti-da, va universitet bitirgandan keyin, естественно, arxitektura bo'yicha biron bir biznes qiladi yoki biron bir joyga ishga kiradi. Ayrimlar bor, og'riqni ko'radi. Misol deylik, qandaydir bir muammo bor, unga yechim yo'q. To'xta deydi, mana shuni biznesga aylantiraylik deydi, uni biznesga aylantiradi. Ayrim odamlar bor, qaysidir bir ishxonada ishlaydi, ishchi bo'lib, 10 yil ishladi misol deylik. 10 yil ichida o'sha ishxonada qanaqa jarayonlar bor, qanaqa ish yo'lga qo'yiladi, hammasini o'rganadi-da, qo'ldan keladigan faqat shu misol deylik. Va orada boradi-da, o'zi ham xuddi shunaqa korxona ochadi-da. Bizda qanaqa bo'lgan? Man o'zi harbiy fakultetni bitirganman, kollejda ishlaganman o'qituvchi bo'lib, архитектурный дизайнерский studiyada ishlaganman, uylarni proyektlari va hokazo. Bir biriga bog'liq bo'lmagan sohalar bo'lishi mumkin. Har bittasi ma'lum bir tajriba olganman. Qaysidadir дисциплина ni, qaysidadir odamlar bilan muloqot qilishni, qaysidadir protsesslarni ichkaridan ko'rishni. Manda ko'p o'sha bolalikdan ko'p savol beradigan odatim bo'lganda. Har bitta narsada savol beraman. Bu nima? Bu qanaqa ishlaydi? Chuqur o'sha narsani bir tagiga yetib borishni deydimi, o'rganishga ko'p qiziqish bor. Va o'sha o'rtog'imning ishxonasida ishlash asnosida endi boshlangan biznes va o'sha jarayonlarni ko'rganman, qanaqa вообще rivojlanyapti, qayerda plyus minus tomonlari bor, qayerda yaxshilash kerak. O'sha bahonasida o'rganganman, o'rtog'imning korxonasi bo'lgani uchun. Xo'p, qanaqa qilib продажа ni masalan yaxshilasa bo'ladi? Qanaqa qilsaki klientlar o'zi oqim kelaveradi? Qanaqa qilsaki proyektni vaqtini qisqartirsa bo'ladi, ya'ni срок ini tayyorlash срок ini qisqartirsak bo'ladi. Qanaqa qilsak bo'ladi, xodimlarning samaradorligini oshirsa bo'ladi degan savollar aylangan. O'shani o'rganish bahonasida boshlangan o'sha birinchi qadam. Ya'ni nima deydi, o'z ustida ishlash deydimi? Sohaga kirib kelish deymizmi? Shunaqa boshlangan. Keyin qanchadir narsalar o'rganildi. Keyin kimlardir qanaqadir maslahatlar so'raydi, maslahat beriladi va hokazo. Qarasam, maslahatlar natija beryapti, misol deylik. Siz maslahat beryapsiz, odamlar foyda olyapti. Ha, foydalanyapti, qanaqadir результат bo'lyapti. Keyinchalik bu monetizatsiya qilishga, buni biznesga aylantirishga bir bahona bo'lgan, sabab bo'lgan. Ha. O'sha paytda unaqa kurs trenerlar bo'lmagan. O'sha paytda rus tilida bo'ladigan ayrim trenerlar, treninglar bo'lardi, lekin unaqangi масштабный treninglar bo'lmasdi, ha. Birinchi boshlaganingizda klient yig'ish qiyin bo'lmaganmi? Tadbirkorlarni yig'ish? Bo'lgan. O'sha uchun birinchi Telegram imkoniyatlari yordam bergan. Ya'ni birinchi endi treninglarimizda o'zi вообще bepul bo'lgan birinchi trening. Hali bepulgami o'zi kelishni o'zi bir oson bo'lmagan. 20ta 30 ta odam kelgan. Pulli treningami yo bepulgami? Bepuliga 20-30. Pulli treningga birinchi shu programmalarimiz o'zi biz o'zi индивидуальный boshlashdan, ya'ni индивидуальный xizmat qilishdan boshlaganmiz. Ya'ni kompaniyani olamiz, uni ichkarisiga kiramiz, diagnostika qilamiz, muammosini aniqlaymiz, plan qilamiz va o'sha bo'yicha birma-bir yuramiz. Shunaqa format bo'lgan. Endi korxonamizni oliy maqsadi tadbirkorlarni rivojlantirish orqali ularni qo'li bilan xalqni yashash turmush tarzini yaxshilab yangi bosqichga olib chiqishda. Va bu yerda bitta-bitta klient bilan ishlash jarayonida biz oldimizga qo'ygan oliy maqsadga erishishimiz ehtimoli kamroq. Ya'ni bitta kompaniya oldingiz, bir yil u bilan ishlasangiz, bilmayman, 10 yilda 10 ta kompaniya oldingizda, endi bitta-bitta agar ishlasangiz. O'zi konsalting eng og'riqli nuqtasi shu joyga. Ya'ni узкий горлышко bo'lib qoladi, масштабировать qilish qiyin bo'ladi. Bu yerda shundan boshlangan, lekin oliy maqsadimizda ko'p tadbirkorga yordam berishimiz kerak. Va formatlarimiz har xil formatlarni nima qilganmiz, ya'ni gruppada o'tkazish. Shu coaching va programmani gruppada o'tkazish. Birinchi поток imizda 4 ta odam qatnashgan. Pulli поток da. Pulli поток, 4 ta odam. Keyingisida 10 nechtadir, undan keyingisida yana nechtadir. Eng katta поток imizda 750 ta odam qatnashgan. Nechinchi yil bo'lgan bu taxminan? Bu karantindan oldin. Bu karantindan oldin, ha. Karantindan oldin bo'lgan. Manimcha yilini точно hozir aytolmayman. Xatga sig'dirgansizlar, u xalqlar do'stligida qilganmisizlar? Yo'q. 750 ta odam hammasi Toshkentda bo'lmagan. Bu yerda qizig'i Toshkentda ma'lum bir qismi, ma'lum bir qismi прямой efir orqali respublika bo'yicha bo'lgan. Ya'ni bizda shunaqa format qilganmiz. Toshkentda o'tkazyapmiz, ya'ni Inha universitetida. Yaxshi zal juda ham. Katta. Ha. Lekin u yerda sig'maydi buncha odam. И плюс bizda Buxoroda, Samarqandda, Vodiyda, Xorazmda va hokazo lokatsiyalar qilganmiz. Xodimlarimizni jo'natganmiz. O'sha yerda ham прямой efir orqali qatnashgan. Gruppa gruppalar bo'lib. Zo'r, zo'r, zo'r. O'sha harbiy anaqada o'qiganman deganingizga bittasi xayol keldi. Qachondir eshitgandim. 40-yilda, endi 45-yilda o'sha Ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin harbiy polkovniklar, generallar endi pensiyaga chiqqan, stavkaga chiqqan, biznes endi nima qilish kerak? Biznesga kirishni boshlagan. O'shandan keyin mana menejment оргструктура sistemasi, anavi general, podpolkovnik, ana kapitanlar, boshqalar yuzaga kelgan deb, shunaqa, o'shanaqa оргструктура o'shandan kelib chiqqan deb eshitganmanda. U qanchalik to'g'ri shu? Оргструктура ni, masalan, Chingizxonni janglaridagi Chingizxonni modelidan yoki Amir Temur bobomizni modelidan ko'rsa bo'ladi. Amir Temur bobomiz o'sha hokimiyatga kelgandan keyin, deylik, o'nlik sistemasini qo'yganda, o'nlik sistemasini Chingizxondan o'rgangan u kishi. O'nlik sistemasi nima degani? Bitta odam 10 ta odamni boshqaradi degani. Ya'ni u o'nboshi, degani. O'nboshi hisoblanadi. 10 ta o'nboshini yuzboshi degan lavozimdagi odam boshqaradi. Через 10 ta odam 100 ta odamni boshqaradi. Undan keyin mingboshi bor. Mingboshi 10 ta yuzboshi orqali butun armiyani boshqaradi. Undan keyin tumanboshi degani bor, ya'ni 10 000 ta armiyani boshqaradi. Shunday qilib struktura bo'lgan. O'zi jangdagi hamma narsalarni biznesga hozir o'tkazishyapti. Masalan, strategiyalarni hammasi jangdan kelgan. Avvalgi o'sha, nima deydi, urushlardan, o'sha yerdan kelganda taktikalar, mana strategiya, taktika degan narsalar hammasi jangdan kelganda. Ha, tushunarli. Anavi qaysidir kitob bor edi, nechdir "Закон войны" mi degan kitob bo'lardi, kim yozgani hozir esimdan chiqib qoldi. O'sha yerda ham yozgan edi xuddi shunga moslashtirib, nomi esimdan chiqib qoldi. Qarang, o'sha aytyapsiz, mana tadbirkorlar qanchadir, mana 600 ta, 700 ta tadbirkor yig'ilgan deyapsiz. Uncha tadbirkorni hozir bitta zalga yig'ishi o'zi bitta katta anaqada, o'ziga yarasha mashaqqati borda, yo'li bor. Sizlarda воронка qanaqa yo'lga qo'yilgan? Adashmasam, mana har bitta viloyatga yurib, kursdan oldin 3 kunlik bepul ana мастер класс lar ko'rsatasizlar. Ya'ni oldin tekinga nimadir ber, keyin pulli narsa sot degan anaqaga amal Yo'q, qilinadimi? O'zi bizda bu hammasi programmalarimiz pulli. Bepul faqat bizda YouTube'da yoki Instagramda o'sha ma'lumotlar berib boriladi. Programmalarimiz pulli bizda. Yo'q, воронка qanaqa yo'lga qo'yilgan demoqchiman. Asosiy продукт baribir kursu, to'g'rimi hozir sizda? Bir nechta programmalarimiz bor. Bor 3 kunlik intensiv programmalarimiz bor. Endi hamma narsa biznes egasini og'riqlaridan kelib chiqamiz. Bor kitobimiz bor, "Biznesdagi 99 ta xato va ularga yechimlar" degan. Воронка mizni qaysidir bir qismi o'sha yerdan boshlanadi. Kimdir bizni kitobimizni o'qiydida, o'sha asosda keyin programmalarimizga keladi. Bor 3 kunlik intensiv programmalarimiz, ya'ni tadbirkorlar "Vaqtim yo'q" deydigan tadbirkorlar juda ko'p. "Kelolmaymiz biza Toshkentga" deydigan tadbirkorlar ham ko'p. O'sha uchun biza respublika bo'yicha o'tkazamiz 3 kunlik intensiv programmalarimizni. 3 kun ichida oltita mavzu, eng kerakli o'sha muammolarga tez yechim olish imkoni mavjud. Shundan boshlanadi воронка mizni agar birinchi etapi desak agar. Ya'ni tadbirkorlarni ham darajalari har xil bo'ladi. Birinchi sinf tadbirkori bor, bilmayman, magistraturani tadbirkori borda. O'shanga hali birinchi sinf deylik, 3 kunlik programmamiz birinchi sinfdan beshinchi sinfgacha bo'lgan, to'rtinchi sinfgacha bo'lgan programma misol deylik yoki maktab programmasi, boshqacha qilib aytsak, birinchi sinfdan 11-sinfgacha maktab programmasi. Bu programmamizni o'tib bo'lgandan keyin keyingi programmamiz bor, 2 oylik programmamiz bor. Bu 2 oy davom etadi. Bu programmadan bu programmaga переход bo'ladi, ya'ni воронка mizda. Ya'ni u bilimlarni davom ettiradimi o'sha 2 oylik programmada? Davom ettiradi kuchaytirilgan holatda. Ya'ni davom ettiradi. Qo'shimcha Ya'ni ma'lumot. masalan, birinchi sinfdan, to'rtinchi sinfdan matematika borda, lekin 11-sinfdan matematika bor, bir xil emasda. Ya'ni bunday oladigan bo'lsak, ya'ni o'sha progress ketaveradi. Masalan, 2 oylik programmamizdan keyin дальше ketadi. Bor murabbiylik programmamiz bor, shaxsan o'zim bilan ishlanadi. Masalan, Bor individual xizmatlarimiz bor, shunaqa ketadi. Ibrohim aka, mana tadbirkorlar yig'iladiyu, har xil, boyagi aytganingizdek, уровень i baland bo'lgan magistr yoki pastdagi tadbirkorlar yig'ilib qoladi mana kursda. Kecha mana ko'ryapmiz, yaxshi уровень dagi tadbirkorlar bor, endi начинающий, boshlayotgan tadbirkorlar bor. Ular qanaqadir noqulay bo'lmaydimi? Masalan, sizni определенный, masalan, o'rta, 11-sinfga mo'ljallangan programmangiz borda, pastdagi endi boshlayotgan tadbirkorlar tushunishi qiyin bo'ladi, a tepadagi tadbirkorlar uning uchun, ular uchun oddiy bo'ladi bu aytayotgan narsalar. И ular qanaqadir qoniqmasdan ketib qolishi mumkin yoki pastdagi odamlar tushunmadim deb o'tirishi mumkin. Masalan, unga qanaqa yechim qilgansiz? O'sha uchun ham birinchidan programmalarni biz bo'lganmiz, ya'ni bu programmamiz bor, bu programmamiz bor. Bundan tashqari bor murabbiylik programmamiz bor, bundan tashqari yana individual programmamiz bor. Ya'ni bu Sani уровень yuqori bo'ladigan bo'lsa, murabbiylik programmasiga kel, o'tiramiz, alohida sani temang bo'yicha gaplashamiz. Undan keyingi programmamiz bor, ya'ni individual programmamiz bor. Murabbiylikda mini gruppa bo'lsa, individualda faqat san bilan ishlaymiz. Shunaqa formatimiz ham bor. Tanlov tadbirkorni o'zida, o'sha bo'yicha Endi ishlanadi. qimmatroq bo'ladi, зато Albatta. o'zing alohida o'zing bilan ishlaymiz deysiz. Ibrohim aka, mana hamma sohaga baribir kirayotganda o'zini eng anavi, nima deydi, cho'qqiga chiqqan top, nima deydi, кумир i, top mutaxassisi yoki top tadbirkori qidiriladi yoki top kompaniya. O'shanga qarab keyin yo'nalish oladida. O'zi umuman bu nishada top anaqalar bormi, qatgacha rivojlangan bu soha? Endi kurs trening bozorini ham bitta qanaqadir bozor deb oladigan bo'lsak, bu sohani, bu bozorda dunyo bo'yicha eng top mutaxassislar kim deb bilasiz? Dunyo bo'yicha endi мировой kompaniyalar, masalan, McKinseyga o'xshagan va hokazolarni aytmayman. Manda ustozim bor, Aleksandr Vысоцкий degan. Aynan konsalting bozorida man ularni nimasi menga yoqadi, ya'ni modeli deymizmi, Metodologiya. ularni metodologiyasi deymizmi, ularni olib borayotgan etapma etap o'sha xizmat ko'rsatish usullari menga yoqadi. Высоцкий konsalting. Ha, siz Agar o'zingizni ya'ni nima bo'yicha кумир dedingizku, ya'ni biznesdagi mana aynan konsalting bozoridagi manga qiziq bo'lgan joyi shu. Ha, dunyo bo'yicha bunaqa o'lchamagan, ko'rmaganmisiz? Masalan, anaqa qilib boyagi aytdingizu, Bryan Treysi kelgan dedingiz, masalan, 15-yilda. Gordon bor, Gordon, yana qanaqa bor, kim edi yana bitta? Entoni Robbins bor. Robbins Ko'p, bor, Toni ko'p. Robbins borda. U endi manimcha Amerika bozorida, dunyo bo'yicha ular. Ularni ham o'zini anaqasi borda. O'zimiz ham bozorga baribir mos tushadigan shu Высоцкий yoki U мировой bozorga ham mos kelaveradi. Uni modeli menga yoqadi. Ha, o'zingiz tanlagan model. Ha. Ya'ni siz o'zingiz programmangizga o'sha metodologiyani tatbiq qilgansiz, to'g'rimi? Hozir mana programma tuzgansiz, o'qitish. Endi har xil ustozlardan o'rganilgan, misol deylik, har xil ustozlarni o'zini nima deydi, tajribalari bor, o'zini фишка lari bor. Har bittasidan o'zi bir alohida bir narsalarni o'rganamiz. Shu jumladan Высоцкийdan ma'lum bir narsalarni o'rganganman. Shunaqa. Tushunarli. Tushunarli. Keyin yana bitta anaqa bir esingizda bo'lsa, 22-yilimidi, 21-yilimidi, bir anu subyektiv ko'rsatuvidan keyin anu info tsiganlar anaqa degan narsa avjiga chiqib ketdida, xabar anaqa bo'lib ketdi. Keyin o'shandan keyin ko'pchilik, endi biz ham baribir yaqin yuramiz shu sohaga, ko'p kurslarni, adashmasam, savdosi tushib ketdi o'shandan keyin. O'sha sizlarda qanaqa ta'sir ko'rsatdi? O'zingiz qanaqa emotsional anaqa qabul qildingiz yoki qanaqa bu ko'tardinglar? Aha, o'zi har bir sohada, har bir sohani infotsigani bo'ladida. Nima deydi? Masalan, mebelchilarni oling, mebelchilarning ichida ham shunaqalari bor. Ya'ni infotsigan deganda nima degani desangiz agar, qandaydir bir qiymat bermagan holda pul oladigan odamlar nazarga tutiladida. Ya'ni beradigan narsasida ценность yo'q, Xalturish. foyda yo'q, natija yo'q, lekin to'lov olish borda. Bunaqa narsa hamma sohada bor. Masalan, mebelchilarda ham bor. Mebelni qiladi, sifatsiz, masalan, mebel qiladi. Qaysi sohani oling, shu sohada bor. Endi o'zi bo'lishi kerak shunaqa narsalar, ya'ni filtr qilishda, professional bilan professional bo'lmaganlarni ajratishda, natija keltiradigan, natija keltirmaydiganlarni ajratishda bunaqa narsalar bo'lishi kerak. Faqat endi u yerda shunaqa narsa bo'lgandiki, hammaga tosh otildida, nafaqat infotsiganlarga, hammaga tosh otildi. Endi biz ham o'sha tadbirkorlar bilan, aynan shu konsalting sohasida yoki info biznes sohasidagi mutaxassislar bilan ham aloqamiz bor. Практически hamma joyda o'z ta'sirini qildi. Ya'ni o'zi bizni xalqimiz ilm olishga, nima deydi, o'rganishga, rivojlanishga unaqangi bir ilm olish bizda brend emas edida. U payt. Ya'ni o'z ustida ishlash. Shundoq ham yaxshi emas edi. Ha, rost. ya'ni o'zi shundoq ham bir tadbirkorlar mana o'qishim kerak degan narsa emasda. Tadbirkorlarni biza mana hozir ishlar jarayonida o'rgansak, ko'pchiligi maktabni ham to'liq, masalan, unchalik bitirmagan joylari bor. Ha, lekin biznesni yo'lga qo'ygan, misol deylik. Millionlab topadi. Topadi. Faqat nima deydi, kichik biznes bo'lib qolish ehtimoli juda yuqori. Ya'ni масштабировать qilishda ma'lum bir bilimsiz uni масштабировать qilib bo'lmaydi. Kattalashtiraman desangiz agar, 10 yildan beri bitta do'kon bitta do'konligicha qoladi. Uni масштабировать qilish uchun, misol deylik, ma'lum bir bilimlar kerak bo'ladi. Usiz faqat problemani oshiradi, keyin majbur точка larni yopishga to'g'ri keladi. Shunda bizga ham ta'sir qilgan, ya'ni ma'lum bir o'sha продажа lar tushishiga, tosh otilishiga ham sababchi bo'lgan. Endi bo'lishi kerak bo'lgan narsa bo'lgan. Keyin сразу ko'tarildimi, yaxshi bo'ldi qanchadir muddatdan keyin? O'zi shunaqa bo'ladi, ma'lum bir период bo'ladi, odamlar ko'radi, результат larni ko'radi, taqqoslab ko'radi. O'zi kimlar shunaqalar yopilib ham ketdi ko'pi. Да, filtrlab Bitta oladi. Filtr bo'ladi, yana davom etaveradi shunaqa narsa. Zo'r, zo'r. O'ziga ham adashmasam berishgan, masalan, ko'p mana biz ham boshqa eshitamiz, o'zi masalan biznes qilganmi, boshqami deb ko'p anaqa so'raydida. Masalan, biz ham ko'p sizni yoki boshqa trenerlarni o'zini yo'nalishiga qarab tavsiya qilamizda. Masalan, bizga klientlar keladi, masalan, SAP o'rnatmoqchi bo'lsa, biza keyin gapdan gap chiqib ketib, tizimlashtirishga borib taqaladi baribir birinchi. Undan oldin umuman hech qanaqa bilimi bo'lmasa, boshqa bo'lmasa, masalan, sizni yoki boshqa trenerlarni tavsiya qilamizda. O'sha yerda o'zi bundoq ko'rsatadi, boshqa qiladida, orada gap chiqib ketadi, masalan, biznes qilganmi, nimadir bera oladimi, boshqa qila oladimi. Keyin man o'zim qarashim borda bu narsaga. Masalan, bir xil odam bo'ladi, tajribasi zo'r bo'ladida, zo'r biznes qilgan bo'ladi, lekin pedagogический qobiliyati uncha yaxshi bo'lmaydida, ya'ni yetkazib berolmaydi. A bir xili bo'ladi, teoriyani zo'r biladi, lekin o'shani yetkazib berib, nechtadir biznesni yaxshi rivojlantirib, konsalting qilib, o'stirib yubora oladida. Siz qanaqa qaraysiz mana shunaqalarga? Juda zo'r savol, актуальный savol va muhim savol, chunki har bir o'sha tadbirkor qandaydir bir narsa sotib olayotgan paytda nima sotib olayotganini, kimdan sotib olayotganini bilishi kerak. Man bunga, bilasizmi, qanaqa qarayman? Birinchidan, biznes deganda nimani nazarga tutamiz? Misol deylik, man savol beraman shunaqa berganda, biznes deganda nimani nazarga tutasiz? Aytadiki, fabrika, zavod, shunga o'xshagan narsa deydida. Mani nazarimda o'zi вообще biznes yoki biznesmen deganda nima tushuniladi? Biznes bu shunday bir ish, biznesmen esa ish qiladigan erkak. Qanday ish bu desangiz agar, ish esa ikkiga bo'linadi. Bor jismoniy ishlar bor, bor aqliy ishlar bor yoki sohalar. Shunday sohalar borki, qo'l mehnatini ko'proq talab qiladi, shunday sohalar borki, aql mehnatini ko'proq talab qiladi. Bizni diyorlarda qo'l mehnatini biznes deyiladida, lekin aqliy mehnat nimagadir biznes deyilmaydi. Va tadbirkorlarimizda ham agar qo'l bilan mehnat qilsa, ishlayapman deb o'ylaydida. O'ylab, masalan, просто o'tiribman, sxemalarni chizyapman miyamda, qanaqa qilib tartibga solsam bo'ladi, uni ish deb o'ylamaydi hech kim. Ya'ni jismoniy harakatlanayotgan ish aqliy mehnat ish emas sifatida ko'riladi. Bu noto'g'ri deb o'ylayman, chunki bizneslar bor jismoniy mehnatga asoslangan, bizneslar bor aqliy mehnatga asoslangan, bizneslar bor. Misol deylik, konsalting korxonasini o'zi ham, bu ham bir biznes, chunki 50dan ziyod komandada xodim ishlaydi, o'zini marketingi bor, o'zini moliyasi bor, o'zini HRi bor, o'zini ma'lum bir strategiyasi bor, o'zini операционный управления si bor, o'zini boshqaradigan xodimlari bor, o'zini yig'ilishlari, vazifalarni boshqarilishi kabi jarayonlar borda и o'zini ma'lum bir pul topadigan sistemasi bor. Agar konsaltingni o'zini agar olib, u ham bir biznes hisoblanadi. Aytish mumkin bo'lsa, undan ham, anavilardan ham qiyinda bundoq qarasangiz. Odamlarni ishlatadigan mavhum narsani sotasizda bu yoqda. Qiyin buni sotish, oladigan bo'lsangiz. Endi bundan tashqari yana IT yo'nalishimiz bor, media yo'nalishimiz bor va hokazo, asosiy konsalting yo'nalishimiz. Buni birinchi bir kirish qismi, ya'ni buni farqiga просто borish uchun, ya'ni aqliy mehnat bilan, masalan, dunyo bozorida hozir kompaniyalarni qarasak, ITlashib ketyapti. Yoki masalan, mana Facebook ikkinchi o'rinni egallayapti top boylarni ro'yxatida, ya'ni Facebook kompaniyasi boylik nuqtai nazaridan. Jismoniy kompaniya emasda, bunday olsangiz agar. Ya'ni jismoniy mehnatni nimasi emasda, aqliy mehnatni mahsuli. Agar chiroqlarni, elektr tarmoqlarini hammasini o'chirsangiz, qani u, qayerda bo'ladi u degan savol paydo bo'ladi. Hamma joyda butun elektr energiyani o'chiring, u biznes qayerda bo'ladi, masalan? To'g'ri, to'g'ri. Keyin aniq gap ham boru, masalan, o'zingizni ham gapingiz bor. Bitta odamni o'zini operatsiya qilgan odam yaxshiroqmi yoki nechtadir o'nta, yuztalab odam operatsiya qilgan odam, xirurg yaxshiroqmi degan bir Keyin anaqa. Sizni nimangizda mana bunaqa misol keltirsam bo'ladi. Masalan, ayrim sportsmenlar borda. Sport trenerlarni uchta gruppaga bo'lsak bo'ladida. Birinchi toifa gruppa sportsmenlar bor. Ular o'zi чемпион мира bo'lgan. Va shogirdini ham чемпион мира qilib yetishtira oladi. Bular топовый trenerlar desak bo'ladi. Ham o'zi чемпион мира, ham чемпион мира larni yetishtira oladi. Ikkinchi toifadagi trenerlar bor. Ular чемпион мира, lekin bitta ham чемпион мира chiqara olmaydi yoki chiqarmagan hozirga qadar. Shunaqalar ham bo'ladi, bo'ladi. Uchinchi toifasi bor. O'zi чемпион мира emas va чемпион мира larni chiqartira oladi. Ana endi uch xil toifadagi trenerni ko'rishimiz mumkin. Nima uchun o'zi chempion, lekin chempionni chiqara olmaydi desangiz agar, xuddi siz aytgandek, ya'ni o'zi qila oladi, lekin qanaqa qilib qilganini o'zi ham bilmaydi. Ya'ni shu darajada автоматизировать qilishgan, qilganki jarayonni, ya'ni o'sha boks bo'lsin, boshqasi bo'lsin, qila oladi, lekin qanaqa qilib qilganini o'zi anaqa detallarigacha tushuntirib bera olmaydi. O'zi analiz qila olmaydi qanaqa bo'lib o'tganini. Ayrimlarda analitika juda yaxshi ishlaydi. Boshqalarni qilgan jarayonlarini разложить qila oladi detallarga, qanaqa qilinganini o'sha struktura asosida bera oladi. Ya'ni misol deylik, shunaqa nima borda baribir. Appenditsitni davolash uchun o'zingiz appenditsit bo'lishi shart emas. Ya'ni appenditsitni davolash jarayonlarida qanchalik ko'p ishtirok etgan bo'lsangiz, o'zini o'zi appenditsitni davolaydigan odamdan ko'ra samaraliroq davolash imkoni bor sizda. Masalan, ayrim tadbirkorlar aytadida, manga deydi, faqat o'zi ishlab chiqarish qilgan yoki xizmat ko'rsatgangina manga o'rgatsin deydiganlar borda. Ko'p bunaqa tadbirkorlar o'zi qanaqa qilganini o'zi ham bilmaydi. Ya'ni mana bugungi результат ga kelgan, xo'p, qanaqa jarayonlardan iborat desangiz, uni tushuntirib bera olmaydi. Просто olasan, ishlab chiqarasan deydi masalan. Просто olasan yoki qaysidir bir detallariga maslahat berish mumkinda, lekin xuddi shunaqa построение qilishga yordam bera olmasligi mumkin. И keyin yetkazib olish ham, u ham alohida bir o'zini ilmi bor yetkazishni. Masalan, ayrim mutaxassislarda man shu narsani ko'raman, juda qiyin terminlarni ishlatadi, juda ko'p professional so'zlarni ishlatadi. Man shunaqa fikrdamanki, mutaxassisni yoki trenerni yoki ustozni professionalligi professional so'zlarni kam ishlatishida. Ya'ni har bir tadbirkorni уровни ga qarab turib gaplashish kerak bo'ladi. Ya'ni nima keragi bor? Siz qanaqadir terminlarni gapirdingiz, gapirdingizda, bir necha soat gapirdingizda, hamma sizga qarab turibdida, oxirida nima bo'ldi desangiz, birontasi tushunmadi misol deylik. Va doktorlarning ham xatosi borda shunaqa, ya'ni doktorga borsangiz, sizga o'zini tilida gapiradi, gapiradi, gapiradida, keyin dorilarni yozib beradi, o'zi tushunadigan yozuvda, o'zi tushunadigan tilda gapiradi, o'zi tushunadigan yozuvda yozib beradi. Siz u dorilarni ichishingiz kerak, siz tushunmadingiz nima bo'ldi o'zi, nima uchun ichayotganingizni va katta ehtimol bilan mana shu bizni kuzatayotganlar ham kommentariyada fikrlarini qoldirishsin, qay darajada doktorni dorisini 100% ichasiz? Ya'ni sizga 10 kunlik yoki 20 kunlik dori yozib berdida, man kuzatuvlarim shuni ko'rsak, 3 kun dori ichadi. Uni ham bitta ikkitasini To'xtatib ichadi, qo'yadi. To'xtab, balkim shart emas deydi mana ularni ichish. Bitta ikkitasini ichadi, bir necha kun ozgina tuzalishni boshlab, tappi dorini tashlaydi, bo'ldi, уже ichmaslikni boshlaydi. Nima uchun bo'ldi desangiz agar, katta ehtimol bilan tushunmadi o'zi bu kerakmidi, kerak emasmidi? Tushuntirib berishda problema. O'sha uchun professional ustoz professional terminlarni kam ishlatadi, u tushunadigan tilda gapiradi. Masalan, farzandingiz bo'lsa agar 3 yoshar, shokolad demoqchi bo'lsangiz nima deysiz? Siz o'zingiz. Unga shokoladni tushuntirishingiz kerak. Yoki shokolad beraman demoqchisiz, nima deysiz? O'zini tilida anavi Nima deysiz? qanaqadir oq deyman. Oq deysiz, a? Chunki siz uni bildingizki, unaqa terminlarni tushunish qiyin. Uni уровни ga tushasizda, u tushunadigan tilda gapirasiz. O'sishni boshladimi, уже boshqacha gapirasiz. Har bir yoshini o'zini Har bir tushunadigan yoshini tili bo'ladi. Professionalni professionalligi shunda bilinadi. Chunki u har bittasi bilan individual tarzda yondashadi. Adashmasam, hadis ham bor edi shekilli, odamlarga o'zini tushunadigan tilida yetkazinglar degan ma'noda. Ko'tara oladigan Ko'tara darajada. oladigan darajada, bo'lmasam yolg'oncha chiqarib qo'yishadi sizlarni deb. Rostdan shunaqa ekan. Ani Inson aqli qabul qila olmaydigan yoki aqli yetmaydigan narsani сразу inkor qiladi. Biz endi programmamiz ozgina комплексный roqda. Masalan, ERP sistema, o'zingizdan masalan ERP sistemangiz bor. Tushuntirib berish, yetkazib berish ERP nima deganda 3 ta 4 ta uchrashuvda yetkazib beramiz-da, ishonasizmi? Bitta uchrashuv 3-4 soatlab ba'zida qolib ketamiz-da, shunaqa darajada. И shunaqa bo'ladi. Boshida yomon katta xato qilar ekanmizda. Birinchi boshida, mana 7 yil bo'lgan bo'lsa, boshida sotish boshlaganimizda birinchi uchrashuv o'zida bir soat, 1,5 soat gaplashdingiz, gaplashdingiz, bo'pti, nechi pul? Biz endi professional bo'lmaganmiz u paytda. Nechi pul derdida, namuncha derdik, katta summa aytardikda. Keyin uni anaqa qilardi, gaplashib gaplashib bu telefon olmasdi. Keyin hozir anaqa qilsam, o'sha xatoyimga qarasam, ash, yani uyalib ketamanda o'zimdanda. Ani nima deydi, mani как yolg'onchiga, o'zimni o'zim yolg'onchiga chiqarib qo'yayotgan ekanmanda. Man unga o'zini tushunadigan tilida, ya'ni o'sha narsani суть ini yetkazib bera olmaganimdan keyin man u summani aytyapman, u qiymatini tushuna olmayaptida. И katta summani manga u kiydirib ketmoqchi, nimadir qilmoqchi deb tushunayotgan bo'lganda. Endi u, man uni обработка qilib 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 tushuntirib, qanaqa qiymatligini, boshqasini ko'rsatib, boshqa qilib, keyin summani aytsam, sal bundoq ishonar ekanda. Hozir o'shanga ham mos tushadida hozir aytayotgan anaqamiz. Siz tadbirkorni уровень iga qarab gapirishingiz kerak. O'zi gap boru shunaqa, eng professional odam, o'zini ishini tushungan odam oddiy tillar bilan, oddiy tilda yetkazib bera oladigan odam degan gap boru, to'g'rimi? Chunki muhim narsa nima? Masalan, bizni sohada, ya'ni biz kimdadir nimadir o'rgatyapmiz, bizga muhim narsa nima? Uni bu narsani eshitgandan keyin chiqib hayotida qo'llashi muhim. Aqlli gaplarni gapirish emas bizga. U o'sha narsadan foyda olib, hayotida o'zgarish bo'lishi kerak. Bizni oliy maqsadimizda uchta narsani biz ko'zlaganmizda: tadbirkorni rivojlantirish orqali uni qo'li bilan xalqni yashash turmush tarzini yaxshilash deganda uchta narsa ko'zlangan. Birinchisi, agar biz tadbirkorga yordam bera olsak, qandaydir bir tartib, intizom, sistema korxonasida paydo bo'lsa, bu degani qilayotgan ishini kengaytira oladi, masshtablashtira oladi, ko'p odamlarga yordam bera oladi degani. Ya'ni xalqqa mahsuloti yetib boradi. Лечение bilan shug'ullansa, klinika bo'lsa, davolay oladi. Qurish bilan shug'ullansa, uy bilan ta'minlay oladi, uy qura oladi, sifatli uylarni. Distributsiya bilan shug'ullansa, ovqatlar, masalan, halol mahsulotlar tarqalishiga sabab bo'ladida. Xalqqa oson bo'ladi bu. Hayoti yaxshilanadi. Bu birinchi missiyamizni, birinchi oldimizga qo'ygan maqsad. Ikkinchisi, biz tadbirkorni qo'li bilan yangi ishchi o'rinlar yaratishni maqsad qilganmiz. Масштабировать qilsa, kengaysa, yangi ishchi o'rinlar yaratadi. Masalan, yurtdoshlarimiz Rossiyaga, Koreya, Qozog'iston, Turkiya kabi davlatlarga borishadi. Yillar davomida, masalan, ishlashga to'g'ri keladi. Xotin, bola chaqani qoldirib ketishadi. Qarigan chog'ida ota onani qoldirib ketishadi. Farzand tarbiyasiga qaraydigan odam bo'lmaydi. Qarigan chog'ida ota onaga mehr berish kerak bo'lgan joyda qiyin bo'ladi. Ayoli bilan bir yildan beri ko'rgani yo'q, oilalar buzilishlar va hokazolar kuzatiladi. Jamiyat buziladi. Ya'ni bizni oliy maqsadimizda shu og'riqqa yechim berish ham bor. Chunki yangi ishchi o'rinlari yaratish orqali yurtdoshlarimiz o'zini yurtida, o'zini ota onasini oldida oilasi bilan birgalikda bo'lishiga ham sabab bo'ladi. Va uchinchi narsa bor: tadbirkor insofli bo'lsa, tadbirkor Ollohni tanisa, pul ko'pligi unga ob havoni o'zgartirmaydi, faqat yaxshilik tomonga ishlata oladi. Ya'ni xayrli ishlar qiladi, yetimlarni boshini silashi mumkin, soliqlarni to'laydi, davlatni kuchayishiga sabab bo'ladi, zakotlarni ko'p beradi. Ya'ni shu. Hozir mana xodimlarni boshqarish haqida gaplashdik-ku. Masalan, bo'limlar bor, baribir biznesni rivojlantirish har xil bo'limlarni qiladida. Mana o'zingiz ham konsalting sohasida dedingiz, 50 tacha xodim hozir mana ishlataman deb aytdingiz, 50 tadan oshuv нормальный sonda. Masalan, o'zimiz ham 15 ta, 20 ta xodim ishlatamiz, qiyinchiligini bilamizda. 50 ta, 100 ta, 200 ta ishlatadiganlarni tasavvur qilsa ham bo'ladida. Shunaqa gap bor, tadbirkor asosan boshqa bo'limlar ham muhim, to'g'ri, anavi ta'minot, ishlab chiqarish, boshqa, lekin HR, ya'ni xodimlarni to'g'ri ishga olish va marketingga, ya'ni o'zini klienti kimligini, nimani xohlayotganini bilsa, mana shu ikkita narsa, asosiy narsani bilsa, qolgan narsani делегировать qilib yuborsa bemalol bo'ladi degan anaqa gap borda. Shu fikrga qanchalik anaqa, qanaqa qaraysiz shu narsaga? Agar siz moliyachi bilan gaplashsangiz, moliyachi aytadiki, moliya eng muhim narsa deydi, shuni qo'ysang deydi, hisobotlar bo'ladi, hammasi четкий bo'ladi deydi. HR bilan gaplashsangiz, u aytadiki, ho'p, kim o'sha moliyani, kim yuritadi, uni kim yuritadi? HR odam bo'lishi kerakku, to'g'ri odam olmasang bo'lmaydi deydi. Masalan, marketolog bilan gaplashsak, aytadiki, хорошо, HR, lekin yaxshi professionallarni olding, agar klient kelmasa, savdo bo'lmasa, pul bo'lmasa, bu oyligi bor, boshqasi bor, xarajatni yopolmaysan. Shuning uchun marketing bo'lishi kerak. Sotuv bilan, sotuv bo'yicha ekspert bilan gaplashsak, aytadiki, хорошо, lidlar kelsayu. Продажа qiladigan odaming bo'lmasa, nima foydasi bor? Shuncha marketingga byudjetni sarfladingda, результат qani degan. Hamma bo'lim o'zini Hamma o'zini aytaveradida. Ya'ni savolda sizga qaysi organiz eng muhim, misol deylik, miyami, o'pkami, yurakmi, qaysi biri? Endi hammasi bir bir o'rinda muhim. Masalan, bittasi bo'lmasa, baribir oddiy tirnog'ingiz og'risa, uchi og'risa, anavi qiynalib yurasiz, настроение ngiz bo'lmasdanda, masalan. Ha, bundan olsangiz agar, har bittasi muhim, har bittasi, lekin mani ham o'zimga yarasha qarashim bor baribir. Ha, shu o'zingiz fikringizni bilmoqchimanda. Ya'ni mani nazarimda hamma g'oyalar to'g'ri. Ya'ni bu ham to'g'ri, HRga aytgan gapi ham to'g'ri, bu ham to'g'ri, bu ham to'g'ri, lekin noldan agar biznesni boshlash nuqtai nazaridan qarasak, mani nazarimda birinchi o'rinda baribir marketing turadi. Marketing, ha. Masalan, blogerlarni kuchli tomoni nimada? Hech narsasi yo'q bo'lsa ham, просто chiqib nimadir gapirsa, уже Klienti уже bor. Поток borda. O'sha поток borligi, ya'ni bu qanaqa tushunsa bo'ladi? Shunday tasavvur qiling: bir ayiq borda, ayiq bor, baliq ovlamoqchi. Shunaqa ayiqlar bor. Baliq ovlash uchun nima qiladi desangiz agar, suvni tagiga kiradi, baliqni qidirishga harakat qiladida. Va shunday aqlli baliqlar bor, aqlli ayiqlar bor, shunday daryo yoki dengiz yoki, bilmayman, o'sha suv oqadigan anhorni baliqlar suzib ketadigan va eng suvi past bo'lgan joyga borib o'tirib oladida. Sayoz bo'lgan joy. Sayoz joyda o'tirib oladi. Baliqlar o'sha yerdan o'tadi, baribir o'tirib oladida. Ja katta ish qiladigan joyi yo'qda. Bunday oladida, baliqni bunday chetga surib qo'ysa bo'ldi. Qachonki поток bor, sizda pul bor. Pul bo'lgandan keyin xohlasangiz moliyani kuchaytiring, xohlasangiz HR sistemasini kuchaytiring, xohlagan ishingizni qilingda, qachonki поток bo'lsa agar. Да, o'zi спиральный dinamikada ham birinchi sotuv, keyin rivojlanganingizdan keyin tizimlashtirasiz. Sotuv bo'lishi uchun esa sizni kimdir bilishi kerak, siz bormisiz yoki yo'qmisiz. Masalan, siz hozir mana shu yerda podkast studiyasi bor ekan, qancha ekspertlar bor, podkast съёмка qilish mumkin, lekin hech kimga aytmasangiz bu yerda podkast studiyasi borligini, katta ehtimol bilan sotilmaydi. O'sha uchun buni bilish kerak bo'ladi. O'sha uchun man shunaqa qarayman. Baribir ekspertlar, har kim o'zini fikrida qovuradi. Xulosa, demak, rivojlanish, kompaniyani har bitta rivojlanish etapida har yoki har bitta chiqib kelayotgan muammolarda o'zini baribir bo'limlarni tizimlashtirib ketish to'g'ri bo'ladida. O'zini soha mutaxassislarini olib, masalan, qo'yib qo'yib muammoni yechib ketaverasizda. Maqsadiga qarab. Masalan, ayrim biznes egalari bor, ularni hamma jarayonda o'zi ishtirok etayotgani ularni, masalan, qoniqtiradi. Bitta do'konchasi bor, unga kerak emas boshqa do'kon. O'zi qiladi o'sha jarayonda, o'zi sotadi, unga ma'qul, misol deylik, unga kerak emas. Tushunarli. Ibrohim aka, mana hozir manga qiziqda, mana man o'zim ham biz endi xodimlar baribir ERP sistema o'rnatamiz. Bu bular насмотренность yaxshi bo'lishi kerak bizani xodimlarda, tadbirkorlar muammosini bilish kerak. O'shaning uchun sizni kursingizni sotib olib berganmiz-da, o'qishdi. Ha, xodimlaringizga? Ha, maza qilishdi. O'zim ham birinchi kuni qatnashdim, masalan. Lekin bitta narsaga e'tibor beraman. Ko'pchilik pul to'lab sotib oladida, keyin kelmay qo'yadi. Man qiziq, nimaga sotib olding unda debdi. И keyin ko'pchilik mana shu umuman o'qigandan keyin nechi foiz shu olgan instrumentlarni ishlatadi? Bizda analizimiz bo'yicha 70% tadbirkorlarda уже o'zgarish bo'ladi. Ya'ni qatnashgan tadbirkorlarimizda 70%da o'zgarish bo'ladi. Ya'ni o'zgarish moliyani ko'payishida, moliyaviy imkoniyatlarni o'zgarish, tartib paydo bo'lishida, o'zgarish xodimlar bilan munosabatlarni yaxshilanishida kuzatiladi shu narsa. Endi tadbirkorlarni nima uchun kelmaydi yoki o'qimaydi desangiz agar, bunda ham sabablar bor. Tadbirkor operatsion boshqaruvdan hali ko'pchiligi chiqmagan, hamma jarayonlar uni o'ziga bog'lanib qolgan. Уровень har xil, tadbirkorlarni ham уровни har xil. Shu bilan birgalikda komandani tayyorgarligi har xil. Ya'ni ayrim komandalar tadbirkorlarga qo'llab quvvatlayman deydigan bo'lsa, ayrimlari neytral bo'lsa, ayrimlari qarshi biznes egasiga. U biznes egasi o't orasida desak bo'ladida. Ya'ni biznesda nimadirni yaxshilayman desa, komanda полный qarshi chiqadigan xodimlar bor. Umuman yordam berishga ham niyati ham yo'q, misol deylik. Qiyin ayrim tadbirkorlarga bu jarayonlarda. Plyus yana qanaqadir shaxsiy, oilaviy muammolari bor yoki safarlari bor qanaqadir. Tushunsa bo'ladi. O'sha uchun ham biza programmamizda tadbirkorimiz uchun offlayn qilgan bo'lsakda, chunki offlaynda результат boshqacha bo'ladi. O'sha avvalgi muhitidan uni chiqarib olish juda muhimda, chunki u muhitda hech narsa qilolmaydi. Chiqarish kerak uni, uzish kerak u holatdan, unga o'sha ishlash kerak u bilan, чтобы qaytib borayotgan paytda kuch bilan, ishonch bilan, instrumentlar bilan borsin. Jang qilishda уже qurollangan, бронежилет lar kiygan, anaqa qilishga borsinda и to'g'ri подход qilsin. Ishchilarni bittada hammasini bo'shatib yuborib, korxonani bankrot holatiga tiqmasin. U yerda плавный переход qilishni o'zini usullari, instrumentlari, metodlari bor. Xodimlar bilan qanaqa ishlashni, masalan, xodimlar bor, shox chiqargan xodimlar bor, bor bandaga aylangan komandalar bor, ya'ni bandaga aylanadi ishchilar, banditlarga o'xshaydida, ya'ni korxonani ichkaridan yemiradi ular. Ularga qarshi nima qilish uchun unda kuch, instrument, metodlar bo'lishi kerak to'g'ri подход qilish uchun. Sizga ham dardini aytadimi tadbirkorlar? Albatta, albatta, albatta. Yoyilib. Постоянно eshitamiz dard va ayrim dard, ko'pchilik dardlari oddiy yechiladi, просто shuni ko'rmaydida endi baribir. Bitta misol aytib bering. Qanaqa? Masalan, xodimi keyin xiyonati bo'yicha aytamiz. Masalan, shunaqa holatlar bo'ladi, xodimga ключевой joylarni berilgan, misol deylik, qanaqa qilib ta'minot qilishni biladi, qanaqa qilib sotishni biladi, yana aytaylik, qaysidir bir joylarni biladi. Ana endi bu xodim hozir shox chiqqan, misol deylik, hammani oldida keladida, "Siz noto'g'ri qilyapsiz", deydi. Biznes egasi qo'rqib turibdi, masalan, mabodo agar ketib qolsa, deydi, hozir ishlar nima bo'ladi, deydi. Biznes egasi rollar almashinib qoladi yoki ayrim прикол lar qiladi biznes egasi yoki hazillar qiladi, hech narsa deya olmaydi. Yoki masalan, ishga kech keladi, nima uchun kech kelganini tushuntirib ham o'tirmaydi, masalan. Indamaydi. Masalan, yoki masalan, o'g'irlik qiladi, biznes egasi biladi o'g'irlik bo'layotganini, lekin hech narsa deya olmaydi. Yoki masalan, o'rganadi, o'rganadida tashlab ketadi, misol deylik, o'rganadi, o'rganadida alohida bo'lib ochib, ro'parasida bitta do'konchani ochib, konkurentga aylanadi, masalan. O'zi umuman xodimni ta'minot bilan, ham ta'minot, ham sotuvga qo'yish to'g'rimi? O'zi noto'g'ri shekilli manimcha. Anu eng ключевой joylariga qo'yib qo'ygan ekanda o'zi. Bunaqalar ko'pda, bunaqa joylar ko'p bizneslarda. Yo'q. Bitta xodim bir nechta narsalar bilan shug'ullanadigan, ayniqsa kichik bizneslarda, ручной управления da bo'ladigan korxonalarda bu 90% joyda kuzatiladi. Masalan, sizga kelishsa, shu narsani ajratib berasizmi? Ta'minotga alohida odam qo'ygan, sotuvga alohida odam qo'ygan. Да, biz ham bunaqa deymiz. O'zi bizneslarni rivojlanish bosqichlari borda. Masalan, beshta bosqich bo'lsa, birinchi bosqich как startap bosqichi deyiladi, ya'ni endi qadam qo'ydingiz, g'oya tanladingiz, nima bilan shug'ullanasiz, boshladingiz, bitta o'zingiz, yoningizga bitta ikkita odamni oldingizda, nimadir qilishni boshladingiz. Shu jarayonda birinchi продажа lar, birinchi pul muhim. Biznes modelingizni probib ko'rdingiz, yaxshi ketyapti, bo'ldi, bitta odam rozi bo'ldi, keyingisi keldi, повторный keldi, qarasangizki, уже продукт ingiz ketdi, bozorga kirib ketdi, misol deylik. Ikkinchi bosqichga o'tdingiz, ручной управление yoki qo'l bilan boshqariladigan bosqichga kelasiz. Bu bosqichda уже qo'lingizda 10-15 ta odam bor, hamma jarayonlar sizni o'zingizga bog'langan. Siz bo'lmasangiz ish yurmaydi. Har bitta ishchi sizdan so'raydi, "Aka", deydi, "bu qanaqa qilamiz, buni qanaqa qilamiz, chirog'imiz o'chibdi, nima qilamiz, туалетный бумага tugab qolibdi, nima qilamiz?" Hammasini sizdan so'raydi. Ручной управление da charchash ko'p bo'ladi, asabiy ko'p bo'ladi, problema ko'p bo'ladi, oilaga vaqt ajrata olmaydi, sog'ligiga qaramaydi, shu etap bo'ladi. Keyin uchinchi etap bor, уже boshiga nima bo'lgandan keyin, charchagandan keyin keyingi bosqichga o'tgisi keladi. Keyingi bosqichi hamma narsani ручной управление da emasda, endi o'zini tagida yoki aytaylik, o'zini qo'l ostida rahbarlarni qo'yishni boshlaydi. Masalan, o'zi sotuvchi, o'zi ta'minotchi bo'lgan bo'lsa, startap nimasida, keyingi ручной управление da endi sotuvchilarni oldi, buxgalterni oldi, yana kimlarnidir oldida, uchinchi bosqichda endi sotuvchilarni ichidan bittasini tanlab, uni rahbar qilib qo'yishi mumkin yoki sotuv bo'limini rob qilib qo'yishi mumkin, masalan, yoki ko'chadan olishi mumkin. Shu jarayonda endi har bitta ishchi bilan bittama bitta ishlamaydida, через rahbar ishlaydigan bo'ladi. O'zi masalan, direktor lavozimida turadida, bo'limlarga odamlarni qo'yadida, instruksiyalarni beradida, qanaqa ishlash bo'yicha через rahbarlar korxonani boshqaradi. Bu uchinchi bosqich. To'rtinchi bosqich bor. To'rtinchi bosqichda operatsion управление ga ham уже odam qo'yasiz, o'zingiz tepada. Investor bo'lib chiqib ketadi. Investor demaymiz, strategik управление da o'tirib olasizda, operatsion управление ni topshirasiz. Ichki jarayonlar. Ichki har kunlik jarayonlarni boshqaradigan odam bor. Siz esa har haftada, misol, o'tirasiz, nimalar bo'ldi jarayonda, nima plan qildingiz, ya'ni qilindi o'tgan haftada va nima keyingi haftada rejalashtirilyapti. Совет директоров ga chiqib ketar ekanda. U beshinchi bosqich, u совет директоров. To'rtinchi bosqichda o'zi qiladi shu ishni, совет директоров yo'q, o'zi gaplashadi har hafta. Beshinchi etapda уже komandasida совет директоров qiladida. Совет директоров biznes egasini o'zini biznesidan, ya'ni biznes egasini, ya'ni biznesni biznes egasidan himoya qiladi, boshqacha qilib aytsak, to'g'ri qarorlar qabul qilishga va hokazo yordam beradi. Да, o'sha oxirgi etap eng kerakli joyi bo'lar ekanda. Да, to'g'ri. Mana sizda o'qib ketgan tadbirkorlar borda, o'zingiz baribir analiz qilasiz, keladi, kursda o'qiydi, har xil sohalarda bor, restoran biznesida, ulgurji ishlab chiqarishda borda. O'zingiz analizingiz bo'yicha qaysi sohadagi, qaysi yo'nalishdagi tadbirkorlar ko'proq saviyasi balandroq deb bilasiz? Shu savolingizga boshqacha javob beraman. Sohadan emas ekanda u, ya'ni saviya sohadan emas ekan. Misol deylik, man Amerikada bir tadbirkor bilan ham ishladimda. Shu o'zbegimiz bu yerda ham, Amerikada ham xuddi shunaqa ishlayaptida, sistemasiz, tartibsiz. Amerikaga borib ham, короче, joy, soha kabi narsalar rol o'ynamaydi, ya'ni mentalitet qanaqa bo'lsa, shunaqa yuritaveradi ko'pchilik. Ko'pchilikni, agar omma haqida gapiryapmiz biza, xos odamlar haqida emas. Deyarli bir xil, плюс минус. Ya'ni o'zini мышления si, madaniyati qanaqa bo'lsa, biznesga ham o'sha madaniyat O'sha madaniyat, ha, xuddi shunaqa. Soha farqi yo'q bu yerda. Ishlab chiqarishda ham, servisda ham, savdoda ham, chakanada ham, оптом da ham farqi yo'q. To'g'ri, va shu bizada ham shunaqa ekan. Masalan, biz ham ERP o'rnatsak, qaysi soha vakillari, masalan, qaysi nishaga biz fokus qilsak bo'lar ekan, qaysi nishada biz osonroq, tezroq tizimlashgan, tezroq instrumentimizni ham o'rnatib chiqib ketamiz deb analiz qilganimizda, tadbirkorni saviyasi rol o'ynar ekanda. Masalan, даже ani umuman ERP kerak emas bizneslar ham borda. Masalan, oddiy programma bilan anaqa qilib qo'ysangiz bo'ladida, lekin tadbirkor saviyasi shunaqa darajada rivojlangan: yo'q, manga shu sistema kerak, mana shu sistemani ishlataman, rivojlanishim, o'sishim kerak. Strategik там видения lari dahshatda zo'rda, yaxshi olib ketadi anaqasini. O'shanda anaqa bo'lar ekan. Ho'p, endi anaqa borda, manda bitta savol bor edi. Mana, tadbirkorlar sizga, masalan, muammo bilan keladida, muammo bilan keladi. Muammo o'zi, o'zim bitta shablon qilib olganmiz endi, o'sha ustozlardan, boshqalardan olgan. Muammo harakat etapma etap keladigan bo'lsak, harakatda, instrumentda, bozorda, biznes modelda, keyin oxiri shaxsiyatga borib taqalar ekanda. Ya'ni siz, masalan, eng ustki слой i harakat, masalan, harakat qila olyapsizmi, demak, muammo yo'q bu yerda. Ichiga kiramiz, instrumenti, demak, nimanidir bilmayapsiz, qanaqadir formulalar yoki qanaqadir fin model bilolmayapsizmi, sotuv metodologiyasini bilolmayapsizmi. Agar uni o'rgandingiz, bo'ldi, hamma narsasi joyida, instrumentlarni bilyapsiz, keyin bozor etapiga o'tiladi. Masalan, bozor o'zi tor emasmi, bozor kelajagi, bu ertaga yuvib ketadigan bozor emasmi? Agar bozorda muammo bo'lsa, сразу bozorni o'zgartiradi yoki nimadir qilinadi. Bozorda ham muammo bo'lmasa, keyin biznes model. Masalan, biznes model, o'sha pul keltirish, masalan, anaqasi, konsepsiyasi qanaqa darajada u yo'lga qo'yilgan. Agar unda ham hamma narsasi zo'r bo'lsa, oxiri anavi shaxsiyatga borib taqalar ekanda. Ya'ni odamni o'zi hamma narsasi zo'r, bozor zo'r, biznes model zo'r, instrumentlarni yaxshi ishlatyapti, lekin odamni anavi, nima deydi, shaxsiyatda qanaqadir anavi travmalari borda. O'sha narsa qanaqa стеклянный потолок bo'lib, u xalaqit qiladi o'zini rivojlanishiga. Ko'p muammo shu anaqada bo'ladi deb endi aytishadi. Masalan, siz mana o'zingizni baribir murabbiylik dasturlaringiz bor, individual tizimlashtirasiz, yordamlashasiz. Qaysi mana shu etaplarda, mana shu etaplarni qaysi birida ko'proq muammo bo'ladi? Manga qiziq bo'lgan tarafi, shaxsiyatga qanchalik, masalan, ko'p shug'ullanasiz odamlarni shaxsiyati bilan? Biznes psixolog deydi, masalan, baribir siz 10 yil, masalan, 10 yil bo'lgan bo'lsa, 10 yil davomida уже biznes psixolog bo'lib ketgansizda. Уже ko'proq qaysi mana shu etapida muammo bo'ladi tadbirkorlarda hozir? Mani nazarimda, agar birinchisida problema bo'lsa, qolgan hammasida problema bo'ladi. Ya'ni shaxsiyatida problema bormi, qolgan hamma joyda problema bor degani. Ya'ni buni qanaqa tushunish kerak? Shaxs sifatida insonni shu stakanga agar o'xshatsak shaxsiyatni. Stakanni hajmi qanaqa bo'lsa, uni erishadigan narsalari shunaqa bo'ladi. Shaxsiyat misol deylik tor bo'ladiganga siz ERP, CRM uni qanaqa tushuntirasiz uni? Aytadiki, bloknotni даже tushunmaydigan bo'lsa agar. Qiyinda uni instrumentni tushuntirishingiz. Shaxs sifatida o'smagan odamga qaysidir bir instrumentni qabul qilishi qiyin. Yoki bozorni hajmi haqida gapiryapsiz. Tushunmaydi u narsani. Ya'ni shaxsiyat agar tor bo'ladigan bo'lsa, qolgan narsalar kirmaydi. O'zi bu juda muhim narsa, insonni o'sha o'zi bilan ishlash kerak ko'pincha, birinchi etapda. Masalan, yaqinda bir holat bo'ldi. Bir kompaniyaga корпоративный trening o'tib berdikda. Trening o'tishdan oldin man analiz qilamanda, o'sha kimga o'tyapman, bu ayrim payt bo'ladi biznes egasiga, ayrim payt top rahbarlariga, ayrim payt sotuv komandasiga masalan bo'ladi. Bu safar masalan sotuv komandasiga trening o'tib berdikda. Trening o'tishdan oldin man unga hozir instrument berishim kerak, metodlarni berishim kerak, klientlar bilan qanaqa qilib aloqa qilinadi, munosabat o'rnatiladi, qanaqa qilib buni sotuvga olib kelish kerakligini berishim kerakda. Lekin qarasam, ularning мышления sida noto'g'ri anaqalar bor, ishonchlar bor. Masalan, man savol beryapman. Problema, ya'ni mana savdo bo'lmayapti, u bo'lmayapti, bu bo'lmayapti. Kimda problema desam agar, ular aytyaptiki, klientda problema. Ya'ni klient o'zi pul oladigan emas, xarid qiladigan klientlar emas. Masalan, nima uchun xarid qilmayapti? Aytadiki, yo narxini qimmat deyapti, yo joyimiz yaxshi emas deyapti, yo yana nimadirlarni gapiryapti-da. Man bularga hozir instrumentni gapirishim kopeyka bo'ladi. Metodlarni kopeyka bo'ladi bularga hozir man nimadirlar gapirishim. Man bular bilan nimani gaplashishim kerak desak, taxminan bir soatcha vaqtim ketdi ularni ishonchlari bilan ishlashga. Ya'ni sotuvchilarning ishonchlari bilan. Ha, sotuvchilarning ishonchlari bilan. Uni mani xatoyim, man noto'g'ri fikrlayotgan ekanman degan narsaga kelmasdan turib, qo'liga narsa berib bo'lmaydi uni. Aha, yo klientda deganda nimada? Klientda qanaqa muammo bo'lgan? Noto'g'ri klient tanlab qo'yganmi? Yo'q, yo'q, mana bunaqa Auditoriya deymiz. noto'g'rimi? Nimaga продажа bo'lmayapti desangiz, chunki deydi, odamlar puli yo'q hozir odamlar deydi. Ha, aybni bozorga Aybni to'nkab bozorga, qo'yadi. Aybni klientga, aybni millionta narsaga, lekin o'zini hech aybdor deb bilmaydi-da. Chunki uni shaxsiyatda problema borda, u tan olsa, u kamchilik qilgan odam bo'ladi, u идеальный odam misol deylik. To'g'ri, bo'ladi, bo'ladi-da. Ha, endi bunday odamni qo'liga instrument bersangiz, masalan, uni qo'liga bilmayman, CRM ni berdingiz, a? Nima deydi shu joyda? E, bu CRM ishlamaydi deydi. Ishlaydi, bahona topadi. Ha. Har xil. A, mana bunaqa bo'lsa bo'ladi desangiz agar, yana nimadir o'ylab topadi sizga. Skriptni bersangiz agar, skript noqulay deydi. Men o'zim bilganimcha gapiraman deydi. Ya'ni topaveradi, topaveradi, topaveradi. Shaxsiyati bilan qanaqa ishlaysiz? Man qanaqa qilaman shunaqa holatda? Birinchi, ular o'zini прав va qolganlar неправ deb o'ylaydi. O'zini aqlli, qolganlar ahmoq deb o'ylaydi. O'zini biladigan, qolganlar bilmaydigan deb o'ylaydi. O'zini to'g'ri, boshqalarni noto'g'ri deb o'ylaydi-da. Shu joyda qilishingiz kerak bo'lgan narsa, ular bilmasligini bildirish kerak. Chunki ko'pchilik odamlar o'zi bilmaydi, bilmasligini ham bilmaydi. Ya'ni savollar berib, tushuntirib, Ya'ni специально shunaqa slaydlarim bor, специально shunaqangi ta'sir qiladigan metodlarim borda. Ha, ezasizda ularni. O'shan ezmayman, savol beraman, tashlayman o'rtaga, miyasini ishlatishga harakat qilaman. Javob topolmaydi tabiiy. Qidiradi, qidirgandan keyin baribir keladida, o'zi noto'g'ri ekanligiga yetib keladi. Va shunga yetib kelgandan keyin, e deydi, man nimadir noto'g'ri qilayotgan ekanman-ku degan narsaga kelsa bo'ldi. Ya'ni inson o'zini xatosini tan olsa, unga nimadir o'rgatsa bo'ladi. Tan olmasa, unga hech narsa o'rgatib bo'lmaydi. To'g'ri. Mana корпоративный trening deganingizga, siz baribir mana индивидуальный tizimlashtirilgan korxonalaringiz boru. Qanaqa eng to'p qaysi korxonalarni anaqa qilgansiz? Borib o'sha tizimlashtirib ko'tarib bergansiz? O'zi asosan bizda individualda unchalik ko'p kompaniyalar bilan ishlamaymiz, ko'p kompaniyalarni olmaymiz. Asosan demak omma bilan ishlaymiz, chunki oliy maqsadimizni aytdim sizga. Lekin shu bilan birgalikda murabbiylik programmasi yoki individual tarzda ham ishlaydigan joylarimiz bo'ladi. Klientlarimizdan kimlarni aytishimiz mumkin? Masalan, BTS. BTS, Ahmad T, masalan, FT Card degan kompaniya. Ya'ni qanaqa korxonalar? BTS endi, manimcha, hamma bilsa kerak, logistika, pochta va hokazo xizmatlarini yo'lga qo'yishadi. Ular bilan ham где то bir yilga yaqin muddat ishladik. 10 ta, 12 tacha, adashmasam, filiallari bor edi. Hozir уже 100 tadan oshdi bularni filiallari. Ahmad T kompaniyasi bilan ishladik. Ahmad T Angliyani 40 yillik kompaniyasi, O'zbekistondagi distribyutorlari bilan ishladik. U yerda ham 20 yildan beri faoliyat yuritib kelishadi. Yoki FT Cards, открытка lar bilan shug'ullanadigan kompaniya, как misol sifatida aytishimiz mumkin. Ular bilan ham shunaqa bir yil davomida ishlandi. Endi tizimlashtirish jarayonida har xil protsesslarni tartiblashtirishga kirishamiz. Sotuvga tegishli, marketingga tegishli, moliyaga tegishli bo'lishi mumkin, xodimga tegishli bo'lishi mumkin. Agar operatsion yo'q demasangiz, mana shu ozgina ichiga kirsak, bundoq tasavvur hosil qilib olish uchun, mana keldingiz, masalan, murabbiylik dasturi yoki qanaqadir individual tizimlashtirish bitta proyektni oldingizda, borib mana baribir road map bo'ladiyu, metodologiyasi. Ya'ni man nimaga so'rayapman bu narsani? Masalan, sizni eshitib ko'rayotganlar ham o'ziga как ha, mana bunaqa bo'larkan degan bir anaqa olsin, bir insight olsin degan. O'zi qanaqa bo'ladi? Misol deylik, birinchi suhbat bo'ladiyu har bir jarayonda tadbirkor nima xohlayotganlarini eshitaman. Misol deylik, ayrim tadbirkorlar bilan ishlamayman. Yo xohlayotgan narsasini o'zi bilmaydi, yo unga kerak emas, yo u bilan bizni hamkorlikda ishlay olmaymiz u odam bilan. Qanaqa ma'noda? Odam shaxsiyatiga yana borib taqaladida. Yuqorida aytdingizku shaxsiyatni. Bu konsalting unga kerakda, tizimlashtirish unga kerak va bu jarayon manga ham, unga ham комфортный bo'lishi kerak. Ya'ni bir yil mobaynida ishlaymiz u bilan. Shu joyda bir birimiz bilan to'g'ri kommunikatsiya, to'g'ri munosabatda bo'lsak, nimadir yordam berishimiz mumkin u odamga. Bir kuni bitta bir anaqa keldi, chaqirdi, xullas, bittasi. Endi bu faoliyatimizni endi bir boshlayotgan paytlarimizda bir tadbirkor, bizni taniydigan bir tadbirkor, sherikchilikda ekan ularni bizneslari. Keling, iltimos, bizga o'sha yordam bering, sheriklarimiz bor, shu maslahat qilaylik deb chaqirdi. Bordim, o'tiribmiz. O'zini qandaydir bir katta bir kattakon odamday tutyapti, misol deylik. Ikkinchi sherigi. Ha, ikkinchi sherigi. Keyin bizga qani soting, qani o'zingizni desa bo'ladimi? Xuddi anavi bizga ruchkani soting deydi, anavi ishchini ishga olgan paytda shunaqa dedida. Qarasam, уже boshidan noto'g'ri ketyaptida. Keyin bunaqa odamlar bilan ishlamayman manda. Ya'ni qaysi ma'noda? O'zini katta tutadigan, unga kerak konsalting. Man u yerda ruchka sotishga yoki, bilmayman, o'zimni qobiliyatimni ko'rsatishga isbotlashga bormadingizu. isbotlashga kelganim yo'q. Пожалуйста, xohlasang kel, san bilan mana shunaqasiga ishlaymiz. Man sanga pozitsiyamizni belgilab olamiz. Mani pozitsiyam bilan sani pozitsiyangni o'rtasi qanaqa bo'ladi? Ya'ni man bu yerda sanga vazifa beraman, san qilasan va agar sanga qiziq bo'lsa tartiblashtirish, tizimlashtirish, chunki o'zini yon tomondan qaray olmaydi o'ziga. O'zini операционка sida qaynab turgan paytda, inson qaysi bir уровень da bo'lgan paytda o'sha уровень da muammolarni yecha olmaydi, bitta boshqa уровень da bo'lishi kerak bo'ladi. Endi klientlar bilan ishlash qanaqa bo'ladi? Birinchi qadriyati to'g'ri keladimi, yo'qmi, shunga qarayman birinchi o'rinda. Ya'ni u bilan man bir yil mobaynida комфортно ishlay olamanmi, yo'qmi, shu taraflarini ko'raman. Undan keyin полностью korxonani diagnostika qilib chiqamiz yoki audit qilib chiqamiz. Xuddi bir doktorga borganda полностью check-up qilib, hamma joylarini, nima kasalliklari bor, xuddi bilgani kabi shunaqa qilamiz. Tashqi ko'rinishdan hamma narsa четкий ko'ringan narsalar ham bitta diagnostikadan keyin полный kasalliklar chiqadi hammasi. Keyin uni tahlil qilib beramiz, qayerda nima kamchilik bor, muammoni hal qilmasangiz nima oqibatga olib keladi, qanaqa yechimlar bor. Ya'ni har bitta bo'lim rahbarlari bilan gaplashib chiqasizlar? Bu yerda bo'lim rahbarlari bilan, xodimlar bilan, biznes egasini o'zi bilan o'rganamiz va hokazo, ham ko'p narsalar bo'ladi bu yerda. И o'sha asosida biznes egasiga bu tahlillarimizni ochib beramiz, nima muammo, oqibati nima, yechimlari bor. Shuni ko'rsatib berganimizdan keyin unga yechim variantini ham taklif beramiz. Masalan, bir xil, ikki xil variant beramiz. Xohlasang, mana bunaqa formatda, mana bunaqa formatda, mana bunaqa to'lovlar bo'ladi, aytamiz. Agar ma'qul deydigan bo'lsa, keyin biz ozgina vaqt olamizda, plan qilamiz. Misol deylik, o'sha qancha muddatli plan, nima qilamiz, misol deylik, birinchi nimadan boshlaymiz, ikkinchi nimadan boshlaymiz, uchinchi nimadan boshlaymiz. Bu biznesni holatidan kelib chiqadi. Og'riqli o'sha nuqtasidan yoki узкий горлышка sidan boshlanadi. Ya'ni yonib turgan narsalarni tezroq hal qilish kerak bo'ladigan joylar tezroq hal qilinadi и o'sha asosda keyin ish ketadi. Jarayonda biznes egasini o'zi bilan ishlaymiz va komandasi bilan ishlaymiz va barcha instrumentlar через biznes egasi komandasiga внедрять qilinadiki, joriy qilinadiki, biz ketganimizdan keyin ham bu ishlasin. Ya'ni biz nimadir yordam berayotgan sistema biz ketgandan keyin qulab ketmasin, ishlasin, qolsin unga. Ya'ni sizlar qog'ozda instruksiyani qilib tashlab ketmaysizlar, faqat, to'g'rimi? Bir yil davomida sizlar постоянно trening o'tib, Yo'q. fikrlashini o'zgartirib Bu borasizlar, yerda to'g'rimi? ham trening bo'ladi, ham birgalikda qandaydir bir narsalarni разработка si bo'ladi, ham birgalikda ularni fikri kerak. Misol deylik, qaysidir bir strategik sessiyalar o'tkazsak, komandani fikri kerak. Misol deylik, ular ham ishtirok etishi kerak bu jarayonda. O'zi alohida o'zimiz tuzib, biznes egasi bilan bersak agar, u ishlamaydi bunaqa narsalar. O'sha uchun qaysidir joyda trening formati bo'ladi, qaysidir joyda задача lar beramiz, qaysidir joyda faqat biznes egasini o'zi bilan ishlaymiz, qaysidir joyda komandani o'ziga mas'uliyatni beramiz, ular o'zi o'ylasin, o'zi nimadirlar qilsin deymiz, qaysidir joyda o'sha instruksiyalar, yo'riqnomalar va hokazolar разработка qiladi, o'zi qiladi, qaysi joyda shablonini berishimiz mumkin bo'ladi и butun komandani вовлекать qilamizda. Shu jarayonda hamma o'zini hissasini qo'shishi kerak bo'ladi. Mana Bitta biznes egasini o'zi torta olmaydi. Mani holatda nima qilasiz? Masalan, eksportga chiqish kerak, misol uchun deylik, qaysidir korxona eksportga chiqish kerak. Siz aytyapsiz, taklif hozir, lekin u biznes egasi, masalan, har xil psixotip bo'ladi va perfeksionist bo'ladi, boshqa bo'ladi. Yo'q, oldin mana bu joylarimni to'g'irlab olay, zo'r tartiblab olay, keyin boshqa yo'nalishga o'taman yoki shu anaqani ochaman, deydida. Lekin u, masalan, u yo'nalish kerak bo'lishi mumkinda. Masalan, oldin qilib boyitdingiz, uni qilib ko'r, pul kelsin, keyin uni tizimlashtirishga o'tasan, dedingiz. O'sha holati qanaqa, uni Bu fikrini o'zgartirasiz? Bu yerda o'sha kim konsalting ishini olib boryapti, uni avtoriteti bo'lishi kerakda, unga ta'sir o'tkazadigan. Va ya'ni agar siz haqiqatdan ham ko'rib turibsizki, mana shu juda muhim ekanligini, yana bu yerda shunaqa joy bor: professionalni professionalligi ta'sir o'tkaza olishida, ishonch, ishontira olishida. Ya'ni sotish jarayoniku bunday olsangiz agar, uni sotyapsiz unga, g'oyani, mana shu narsa muhim ekanligini keltirib berdingizda, haqiqatdan ham shunaqa bo'ladigan bo'lsa. Sotish bo'yicha bitta лайфхак aytsangiz shu yerda, to'g'rimi, noto'g'rimi? Masalan, siz o'sha odamga g'oyangizni sotishingiz uchun uni fikrlashini o'zgartirishingiz o'zi yetadimi, yo'qmi? Masalan, mana gaplashyapsiz, gaplashyapsizda, unga u mana bu etapda turibdida, tepani ko'rsatyapsiz, ya'ni san mana bunaqa bo'lishing kerak, ya'ni qaysi harakatlardan o'tsang, mana bu darajaga chiqasan degan narsani ko'rsatib qo'ydingizda и sizga u лояльный bo'ladi. Ikkita instrument bor ishontirish uchun. Birinchisi unga kelajakni ko'rsatishingiz bilan birgalikda, rohatni ko'rsatishingiz bilan birgalikda, mana bunaqa o'zgarishlar bo'ladi, mana bunaqa zo'r bo'ladi, uni ko'rsatish bilan birgalikda, agar qilmasang, mana bunaqa yomon bo'ladi degan narsani ham Bu yerdan ko'rsatish mumkin. Palkani ikkinchi Ha, tarafini xuddi ham shunaqa ko'rsatib ketish kerak. Xuddi shunaqa narsa, ikkita tomonlama bo'ladi. Zo'r, zo'r, tushunarli. Tizimlashtirishga kelganimizda yana bitta narsa borda. Biza endi bitta kattaroq kompaniyani rahbari alohida xonaga olib kirdilarda, aytyaptilar: "Manga finansist kerak". Yana xuddi shunaqa savol boshqa holatda ham takrorlanganda, CEO kerak. Нормальный kompaniya, misol uchun, 100 talab odam ishlaydigan anaqa. Endi biz просто boramiz, instrument beramiz-ku, misol uchun. Endi orada shu sohada tanishlar bo'lsa kerak yoki shu sohada yurishibdi deb murojaat qilib turishadi ba'zida. CEO kerak deb qolishadida, man endi hayron bo'lamanda, qanaqasiga CEOni man o'zim tasavvur qila olmaymanda, CEOni tashqaridan kelib, yo'q, qayerdandir anavi headhunterdan olib ishga qo'yishida. Nima tavsiya qilasiz CEO qidirayotganlarga? Siz mumkin, balkim katta kompaniyalar bilan ishlagandirsiz, o'sha uchun tasavvur qila olmayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin kichik, o'rta biznesda bu normal narsa. Masalan, nima demoqchiman normal narsa deganimda, haqiqatdan ham katta kompaniyalar o'zi o'stirishi to'g'ri bo'ladi. Misol deylik, ichkaridan hamma protsesslardan sekin sekin o'tib, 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 o'tib o'stiradi. Lekin kichik korxonada yoki aytaylik, o'rta korxonada siz aytayotgan rahbarlarni yetishtirish sistemasini o'zi yo'q. Ya'ni yo'q bunaqa sistema. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'zi boshqaruv qanaqa bo'lishi haqida ham tasavvur yo'q. Hech qayerda o'qimagan biznes egasi. Bozorda ishlagan, unda ishlagan, u kelib Nima bor, прям shuni ishlayapti, misol deylik. И o'zi qanaqa bo'lishi kerak, menejment qanaqa bo'lishi kerak, operatsion управление qanaqa bo'lishi kerak, buni bilmaydi shu joyda. Lekin ishchisini qo'ysa, ishchisi o'zidan ham battar, misol deylik. Qanaqa qilib uni qo'yishi mumkin degan joy paydo bo'ladi. O'zi ham tajribasi yo'q, ishchilarda вообще tajriba yo'q, yana filial ochmoqchi, misol deylik. Qanaqa qiladi desangiz agar, bu joyda, ya'ni yangi qon kerakda. Bu yerda qon buzilgan yoki aytaylik, natijani bermaydi. Shu joyda tashqarida, misol deylik, системный korxonalarda ishlagan yoki qandaydir bir o'sha tartib bor joylarda ishlagan odamni, ozgina tajribasi bor odamni qo'ysak ham, уже ancha yaxshi bo'ladida. O'sha uchun majbur bo'ladi o'zini korxonasida yangi qonni olib kelishga. Olib keladi, qo'yadi o'zini nazoratida. Albatta, to'g'ri odamni tanlash kerak bu yerda. Qadriyatlari to'g'ri odam bo'lsa, o'sishini bir yo'li shu. Bo'lmasa 10 yil o'tsa ham, 20 yil o'tsa ham, hech масштабировать qila olmaydi. Faqat ishonch asosida man ishlayman desa, faqat qarindoshlarim bilan ishlayman desa, uzoqqa borib bo'lmaydi. O'sha uchun buni tushunish kerak. Demak, tashqaridan CEO olish normal holat ekanda. Kichik korxonalarda bu boshqa iloji yo'q. Tajribani qayerdan orttiradi, misol deylik? Kimlarga noldan o'zi yetishtirish tavsiya qilasiz? Qanaqa korxonalarga, qaysi holatlarda? Ya'ni boshqaruvni qanaqa qilishni bilsa, yaxshi boshqarayotgan bo'lsa, o'zi o'zi korxona egasi. Balki o'zi qayerdadir ishchi bo'lib ishlagan, masalan, системный kompaniyalarda, международный kompaniyalarda ishlagan, biladi qanaqa qilib boshqariladi, bo'ldi, unga yetishtirsam bo'ladi, misol deylik. Ko'chadan olish shart emas. O'zim qila olaman deydi. Ha, уже bor, pul bor, sekinlik bilan komandani tayyorlab kelyapti, o'stirib, o'stirib, o'stirib kelyapti va qaysidir bir nuqtaga kelib turib, rahbar qilib qo'yadi qaysidir bir bo'limlarda. Keyin sekin yoniga oladi operatsion jarayonlarda, o'zi bo'lmagan paytda, как uni o'rnini assistent. Assistent sifatida qilish mumkin yoki зам sifatida qilish mumkin. Uning uchun o'zi yaxshi bilishi kerakda. Albatta, uni to'g'ri передавать qila olish kerak, ha, shunaqa. O'zi bilimli bo'lishi kerak. Shunaqa. Zo'r. Siz mana kecha man anaqangizga bordimda, ofisingizga bordim, PCGga. Shogirdingiz Shahriyor ham aytib qoldilar, ko'p konsalting kompaniyalarda anaqa kompaniyani лицо si, ya'ni kompaniyani brendi o'sha kompaniyani asoschisi bilan bog'liq bo'lib qoladida, ya'ni sinxron ishlaydida. Ertaga u kompaniyani asoschisi chiqib ketsa, bu kompaniya busiz, anavi miyasiz qolib ketgandek bo'lib qoladi, ertaga rivojlanib ketolmaydida. Ya'ni bu yerda shunaqa dedilar, ya'ni Ibrohim Gulyamov soatlarini PCG sotib olar ekan, ya'ni kursga Ibrohim Gulyamov o'zlarini vaqtlarini sotar ekanlar. PCG alohida o'zi ishlar ekan, ya'ni alohida o'zi brend, alohida o'zi rivojlanib, katta bo'lib hozir ketayotgan ekan. Ya'ni siz o'zingiz alohida brend, PCG o'zini alohida brend qilib shakllantirayotgan. Man zo'r o'zimga инсайт bo'ldi. Ya'ni man ham, masalan, o'zimni hozir kompaniya, masalan, o'zimni, как endi man podkastlarda chiqamiz, boshqa qilamiz va как o'zim anaqamga hozir asoslanib qolganda, ertaga bu kompaniyani man sotib yuboraman desam, mana o'zimni kompaniyam, xodimlar bor, boshqasi bor, taklif ham qilib ko'rdim даже. Siz ketsangiz nechi foizga anaqa qiladi, tushadi deb so'rashdida sotuv. Bilmadim endi, hozir man, masalan, sarafan bilan yoki mani orqamdan kelayotganlar bir 70-80% dedimda. Unda sal anaqa qilish, shubhalanishdida. Demak, man brendga, man kompaniyani brendini o'zini o'stirishga ishlashim kerak ekan degan xulosaga qildimda. Siz shu anaqada, nima deydi, qachon yetib keldingiz, ya'ni qachon уже shakllantirishni boshladingiz shu PCG brendini alohida, yo boshidan shunaqa bo'lganmi, o'zi alohida shakllantirib Yo'q, kelganmisiz? Boshida unaqa emas edi, boshida unaqa emas edi. Ma'lum bir nuqtaga kelgan, o'zi boshida hamma protsesslarni o'zim qilganman. Misol deylik, telefondan o'zim gaplashganman, hisob kitoblarni ham o'zim qilganman, jarayonlar bo'ladiyu boshida. Keyin etap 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 topshirilgan. Hozir операционный управление da ham odam bor, man o'zim ishtirok etmayman. O'sha ma'lum bir darajaga kelganda shuni bildikki, o'zimizga bog'liq qilmaslik yaxshiroq. Lekin bog'liqlik joyi bor, albatta, asosiy как konsultant sifatida. Lekin shu bilan birgalikda boshqa ekspertlarni ham produktlari bizda sotiladi. Etap etap bu kuchaytirib boriladi, параллельно ketaveradi. Hozir, masalan, siz o'zingiz trening o'tmasangiz, qanaqa holatda? Baribir savdo, manimcha, baribir sizga bog'liq bo'lib qolgan bo'lsa kerak, manimcha, ko'p holatda. Bog'liqlik joyi bor, chunki shu uchun kelishadi, misol deylik. Lekin shu bilan birgalikda boshqa produktlar ham bor. Ha, u produktlarga Man ishtirok etmayman u shart produktda. emas. Ha, masalan, moliya bo'yicha produkt bor. Masalan, sotuvchilarni tayyorlash bo'yicha продукт bor, distributsiya bo'yicha продукт bor. Hokazo, man ishtirok etmayman. Zo'r, zo'r. O'zi ketaveradi. Keyin o'sha ofisingizga borganimda, alohida xonada, ikkitami, bir yarimtami xonada sotuvchilar tar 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 sotib o'tirgan ekanda qizlar. Man boshqa joydan ham eshitganman. O'sha sizdan chiqqan sotuvchilar boshqa trenerlarni kurslarida anaqalarni sotishadi deb anaqa qilganman. Ya'ni sizni PCGda sotuv bo'limi ideal, yaxshi, zo'r yo'lga qo'yilganda, masalan, bunaqasi. Bu qanaqadir skript yoki nimadir, masalan, yangi ishchi kelsa, u bizada ham kerakda, masalan, call operator keladi. Man hozircha endi bizaga unaqa sotuv oyda ikki marta, uch marta bo'lgani kerak emasda. Ertaga, masalan, kattalashtirganimizdan keyin menga skriptlar, boshqalar, shu sistema kerak bo'ladi. Masalan, o'rgating. Qanaqa qilib man yangi xodim kelganda, call operator kelganda, man unga bir oyda adaptatsiya bo'lib ketish uchun nima qilishim kerak? Hozirda holat qanaqa sizda? Manda hozir, masalan, bitta call operator o'tiradi. Instagramda, masalan, Instagram to'xtamaydi endi, taksi заявка tushadi, telefon qiladi, tushuntiradi, uchrashuv tashkillashtirib beradi, bo'ldi. Sotuvchimiz borib, uchrashib, sotib keladi. Tushundim. Hozir sizda nima qoniqtirmayapti hozirgi holatingizdan? Ertaga bu sotuvchi, masalan, call operator ketib qoladigan bo'lsa, yangi call operator xuddi shunaqa gaplashishga и buni sistemani, man sotayotgan продукт imni miyasiga qo'yishim uchun vaqt ketib qoladida. Masalan, skriptlarni o'zi ba'zida kifoya qilmaydida. Masalan, skriptlar bo'ladi, lekin ba'zi savollar berib qolsa, klient to'xtab qolishi mumkin unaqa savollarga. Man to'g'ri tushundimmi sizni? Misol deylik, agar o'sha call operatoringiz вообще ishdan ketib qolsa, butun savdo to'xtab qoladi. Yo'q, to'xtamaydi. O'sha sotuvchimni o'zi telefon qilishni boshlaydi. Faqat u sotuvchim hammaga Agar ishdan tushayotgan ketib qolsa, kim? O'sha sotuvchingiz. Yo'q, bizada call operator bor, sotuvchi bor. Nechta call operator, nechta sotuvchi? Bitta, bitta hozir. Ikkalasi ham, masalan, ketib qolsa, Ikkalovi ketib qolsam, man qiynalib qolaman. Man o'zim o'tirishim kerak bo'ladi. Tushayotgan заявка larni o'zim обработка qilib o'tirishim kerak bo'ladi. Demak, avtomatik daromadlar to'xtab qoladi, chunki bularga bog'lanib qolgan joyi bor, to'g'rimi? Shunaqa, mani vaqtim unga ketib qoladida. Proyektlar bilan shug'ullanish kerak bo'lgan joyda siz ularga fokus qaratishingizga to'g'ri keladi, ya'ni продажа jarayonida lidlarni обработка qilishga va hokazo. O'zi bundoq qarasangiz, man o'zi qiladigan ishim faqat o'sha sotuvda orada bitta ikkita uchrashuvda qatnashish. Proyektni man qilmayman, o'sha bolalar qiladi. Man boshqa o'sha marketing, mana podkastlar, strategiya, boshqalar bilan vaqtimni ajrataman asosan. Proyektlarga aralashtirmayman. Bundoq qarasangiz, o'sha bo'sh vaqtim bunga ketadida. Telefonni обработка qilishga ketadi. Sotuv bo'limida ham sistema bo'lishi kerakda, hamma joyda sistema bo'lgani kabi. O'sha sotuvchilarni qidirish sistemasi, ularni qidirgandan keyin tezgina korxonaga moslashtirish sistemasi bo'lishi kerak va to'g'ri kelmaydigan kadrlarni filtr qilish. Masalan, bizda skript u bitta bir instrument, u yerda ko'p narsalar bor. Masalan, planlar bor, KPI bor, обучения si bor, problemasi bilan ishlash bor, ментальный miyasida таракан lari bor bilan ishlash bor. Ko'p narsalar. Ya'ni bitta ikkita nimadirni aytish bilan bo'lmaydi. Kompleksni qarash kerak bo'ladi. Masalan, buni korxonangizda joriy qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni системный отдел продаж bo'lishini xohlasangiz, bor shunaqa xizmatlarimiz. Masalan, siz hozir aytayotgan muammolaringizga nima deydi, hal qilish uchun nima berishga tayyorsiz? Hal qilish uchunmi? Ya'ni системный отдел продаж bo'lsinda, sizga bog'liq bo'lmasinda, o'zi klientlar bilan ishlab, o'zi обработка qilib, o'zi sotib, o'z ustida ishlab, yana kadr, ya'ni масштабировать ham qilishingiz kerak-ku, ya'ni chunki ana anaqa proyektni управления sini boshqa kishiga topshirgan bo'lsangiz, o'zi ishtirok etmaydigan bo'lsangiz, yanada ko'paytirsa bo'ladi, masalan. Nima berishga tayyorsiz, misol deylik? Mayli, nima berish kerak bo'lsa, masalan, kelishamiz. Tushunarli. Пожалуйста, murabbiylik dasturi. Yaxshi. Sotuv bo'yicha master klass bo'ladi. Zo'r. O'zi bitta proyektni necha pulga sotasizlar sizlar? O'rtacha minimum 20 dan boshlanadi, 30, 40 gacha. Hozir maksimum 40, 45 da. Programmani o'zi necha pulga tushadi? Endi bizada подписка. Sizlar One'ni sotasizlar? Biznes One sotamiz asosan. Hozir endi kattasiga ham sekin harakat qilyapti. Endi Odoo anaqasini ham hozir reja qilyapmiz. One qanaqa? Подписка si? Oyiga там юзер ga qarab, foydalanuvchilar soniga qarab, taxminan 400-500 dollar atrofiga tushadi oyiga подписка si и разовый. Kishi boshiga 400 dollar, a? Yo'q, kishi boshiga emas, общий. Общий 400. Masalan, 10 ta foydalanuvchi bo'lsa, 400-500 atrofida o'rtacha. Undan tashqari alohida разовый оплата qilishadida. Zo'r. 30 000 atrofida. Endi bizada, masalan, hozir man proyektni anaqani sal tizimlashtirganman, man aralashmayman, bolalar qiladi. Endi sotuvni agar автономный qilib chiqib ketsam, asosiy ishim marketingga ketadida. Strategiya, marketing, там bozor, ниша qidirish, boshqa. Integratormizda baribir hozir. Продукт ga strategiyalar ham bor. Mana o'zingizga o'xshab, mana o'sha bo'yicha mana keldik как раз. Bifoza degan ERP sistema o'zingiz ham, masalan, разработка qildingiz. Adashmasam, qancha, 1 million dollarga yaqin pul ketdi deb aytdingizmi разработка siga? ERP sistemada bo'lganimda juda anavi noldan yasash qiyinligini bilaman, qanaqa qiyinligini bilaman ERP sistemalarni. Masalan, o'zimiz даже ERP sistemani ustiga qo'shimcha доработка qilganimizda qancha баг lar chiqadida, kamchiliklar chiqadi, boshqa chiqadi. ERP sistema deganda o'zi odamlarga yetkazib berish, man qanaqa qilaman? Odamlar учет, har bitta bo'limni hamma учет i bitta joyda bo'lgan sistemani ERP sistema deb tushunib qolishgan ekan. O'zi ERP sistema учет, само собой, bo'lishi kerak bo'lgan narsa. ERP oldindan rejalashtirish anaqasida o'tadida, lekin bizlar anavi hali учет bo'lmagani uchun rejalashtirish etapiga hali kelmaganda anaqasi. Bu Bifoza ERP sistema hozir qachon boshlangan, hozir qaysi etapga keldi? Qaysi etapga deganingiz? Qaysi etapga keldi, nechta hozir активный klienti bor hozir, hozirgi paytda? O'zi boshlanganiga, ya'ni продажа bo'lganiga qancha bo'ldi? Bir 6 oycha bo'ldi, adashmasam. 6 oy bir boshlanganiga. Birinchi ishga tushganiga. Ha. Hozir asosan сарафан dan ketyapti продажа lar. Активный klientlarni hozir точно aytolmayman. Kam hali. Hali kam. Xudo xohlasa, sekin sekin ketyapti. O'zi nimada g'oya keldi u ERP sistema qilish g'oyasi? O'zi ERP sistema, sherigim bor. O'zi azaldan, masalan, biza tizimlashtirishda yordam beramiz. Tizimlashtirish bilan birgalikda shu tizimni avtomatlashtirish niyati bo'lgan. Ko'p urinib ko'rganman har xil programmalar qilishga, o'xshamagan. Pullar yo'qotilgan joylar bor. O'xshamagan xullas. Keyin mana sherigimiz aynan shu temani yaxshi biladi. Birgalikda qilib ketyapmiz. Tadbirkorga kompleksli yechim berish asosiy g'oya. Ya'ni korxonasida qandaydir tizim bo'lgandan keyin tizim avtomatlashsin. Oson bo'lsin ishlari. Человеческий faktorlar kamaysin, qaror qabul qilishlariga yordam bersin. Endi ERP sistema deganingizga, anavi kecha ham o'sha darsda o'tirdik. Nechta odam programma qo'ygan deganingizda ko'pchilik qo'l ko'tardida. Yaxshi, ancha rivojlanibdi dedim. Mana nima deydi, bir 70%mi odam qo'l ko'tardida shu o'tirganlardan. U ERP programma deganingizda qo'l ko'tardida. Oldinlari juda ham kam bo'lardi bunaqa. Hozir bir xil o'zi noldan yozyapti, rivojlanyapti. Yaxshi. O'zi mana shu ERP kecha deganingizga, qilyapmiz deganingizga, konsalting biznesi baribir shaxsga bog'liq bo'ladi-yu. Masalan, sizni o'zingiz vaqt узкий горлышко ga baribir siz bo'lib qolar ekansizda konsalting biznesda, o'zingizni vaqtingizga bog'liq, kengaya olmaysiz. Shunaqa gap eshituvdim. Uni masshtablashtirishni bitta yo'li o'sha SaaS продукт qilish deb eshituvdim. Ya'ni siz hamma o'zingizni o'sha bilimlaringizni qilayotgan, berayotgan bilimlaringizni bitta продукт ga yig'ib, o'sha продукт orqali anaqa taqdim qilasiz tadbirkorlarga. O'shanaqa yo'nalishda manimcha ketyaptilar Ibrohim akam deb xayolga keluvdida. Chunki anaqa Jovi degan programma bor bizda, restoranlarni anaqa qiladi, Sanjar akaniki. Ular ham xuddi o'sha o'zlarini restoranlarida tizimlashtirgan bizneslarni logikali metodologiyalarni unga qo'ygan ekanlarda, Joviga qo'ygan ekanlarda. O'tgan Ibrohim akam shu o'zlarini anaqalarini Bifozaga внедрение qilyaptilar deb o'yladimda. O'shanga anaqa qildim. Ibrohim aka, yana bitta oxirgi savol. Mana o'zingiz hurmat qiladigan O'zbekistondagi, dunyoda emas, O'zbekistonda eng top konsultant, mana shu biznes bo'yicha yo trener kim deb bilasiz? Endi har xil sohalar bo'yicha mutaxassislarni aytishimiz mumkin. Sherzod aka Tursunovni, Barno opalarni Aynan bu sohada aytishim mumkin, hurmat qilaman. Ularni anchadan oldin kuzatib boraman. Rossiyada faoliyatlari paytida ham kuzatib boraman. Hurmat qiladiganlarimizdan yana Elshod Hafizov borlar. Bu ораторский искусство bo'yicha. Ya'ni Najot Nur do'stimiz. Kishini. Xo'p, kimlar bor yana? Hasan Husan Mamasaidovlarni. Kimlar bor? Alisher Avazov, Alisher Isayev, Kozim To'rayev, HR bo'yicha. Alisher Rustamov. Yana kimlar? Ko'p. Hammalarni hurmat qilamiz. Umuman biznesni masshtablashtirish kim deganda kimni aytgan bo'lardingiz? Birinchi. Biznesni o'stirish, masalan, boya aytdingiz, bitta do'konni Savolingizni do'kon qaytadan qila bering. olmaydi. Biznesni masshtablashtirish. Da eng masalan, top mutaxassis deganda kimni, bitta odam kimni aytgan bo'lardingiz? Manimcha bu yerda bitta odamni aytib bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Ya'ni har bittasi har xil yo'nalish bo'yicha, masalan. Kimdir nimadir bo'yicha yordam beradi, kimdir yana nimadir bo'yicha yordam. Chunki masshtablashtirish bitta nimadir bilan bo'lmaydi-da. Zo'r gap bo'ldi, zo'r insight bo'ldi. Demak, bitta soha bo'yicha bitta sohani o'zini olib masshtablash bo'lmas ekanda, demak, to'g'rimi? Комплексный подход qilish kerak. Комплексный Hammani подход qilib qilish bo'yicha. kerak. Ha. Zo'r. Ibrohim aka, kattakon rahmat vaqt ajratib kelganingizga. Salomat bo'ling. Qo'ldan kelgancha sug'urib olishga harakat qildim. Ba'zi narsalar qolib ketdi, uni bilamiz. Endi boshqa podkastlarda kuzatib ko'rib qolasizlar. Sizga rahmat. Salomat bo'ling. Ishingizni rivojini bersin. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat. Maza qildik.